payshanba yoki juma kunidir, bilmaymiz ochig'i qachon chiqishini. Bu saytlarni buzish shunchalik osonmi yo shunchalik zo'rmi bu bolalar? Qonunchilik bo'yicha faqat buzganga emas, o'sha xavfsizligini ta'minlay olmaganga ham aslida javobgarlik bor. Birinchi navbatda mana o'zi dasturlash IT'ni qanaqa o'rganish kerak degan savolni berib olish kerakda, masalan, uni birinchidan standarti yo'q. Men bilaman, O'zbekistonda 15 ming 20 ming dollargacha daromad topadigan IT mutaxassislari bor. Dasturchining eng zo'r ustozi bu mijoz. Bolani masalan kasbga to'g'ri yo'naltirish bu ota-ona vazifasi. Gazetani oling deb yurasanmi yerdagi? Lekin men 3ta kasbdan hech qachon o'zimni kasbimni ustun qo'ymayman. Bu o'qituvchi, shifokor va yurist. Oshqozonda yaxshi, lekin energetik orqasidan qatan yurakda muammo bor. Shunaqa vaziyatlar ham bo'lgan, masalan, ketavergan oxirida kiryapmiz, 35 ming so'm buni ko'chaga chiqsa, любой bitta qaynota ham qilib beraveradi. Jobs dasturchi bo'lmagan. Xo'p, Sergey Brin yoki Google rahbarini olaylik. Juda yomon Python dasturchi deyishadi. Ikkita yo'lni go'xligi bitta erkakni go'xligiga teng. Birinchidan bizda tilshunoslar tanqid qabul qila olmaydigan. Xuddi men hozir aytayotgan tanqidni. Siz vot palonsiz fors tilidan kirib kelgan desangiz, siz bitta bilan urushga tayyor. ChatGPT kutubxonachi hamma narsani biladi, o'qigan, aytib beradi, lekin yozuvchi bo'la olmaydi u. Asar yoza olmaydi. Yarata olmaydi. Metroda kimdir ko'rgan bo'lsa, kafta orqali to'lov qilish. Uzmobi o'zbekistonliklar uchun zararlimi, foydalimi? Uzmobini bo'lishi. To'rtta o'zbek bir joyda o'tirib qolsa nima qiladi? Gaplashib bo'ladi-da, oshiydi. Oshiydi. Hamma salom, yana Plus podcast. Yana payshanba yoki juma kunidir, bilmaymiz ochig'i qachon chiqishini. Og'ir bellashib qoldik. Bugun yana bitta ajoyib mehmon bilan suhbat quramiz. Bugungi mehmonimiz Manuchehr Usmonov, dasturchi, ancha eski yillik dasturchi. Hozirgi kunda Uzinfocom'da ishlaydilar 2022 yildan beri Defcon Lab degan proyektda asoschisi i plus onlayn kinoteatr Uzmovie'ni dasturchisi bo'ladi. Eng muhimi, eng eski pluslardan. Eng oldingi pluslardan, old school pluslardan. Keyin bu birinchi podcast emas. Biz podcast olgandik-ku. Audio podcast olgandik. Kimdir endi bizda o'tda ham sodiq audio podcast ko'rgan bo'lsa-da. Eshitgan. Men bo'lmaganman, skorey всего-da. Да, Sharof, men siz tez o'tirib gaplashib edim. Да, kech payt bo'lgan. O'sha podcastli davrlar yoqardi menga, tag bor-ku, prosta oddiy. Video ko'tkasa qamal ketamiz bor ularda. Suluchayni bo'lgan podcast-ku, mikrofonni olamiz, podcast olamiz dedi. Bitta mikrofonni olar dedi, atrofida yig'ilib. Mikrofon sotib olgan, test qilish kerak uni. Test qilish kerak uni, podcast-da bor. Bugun IT haqida gaplashamiz dedik, shu hozir yaxshi aytib qoldinglar boyagini. Bitta shuni tushuntirib ketdinglar, mana biz davlat tashkilotlarini saytlarini buzishadi, vizlom qilishadi, o'zingiz ham vizlom qilgansiz. IT Bank'ini yana qaysini dedingiz? Sog'liqni saqlash vazirligini dedingizmi? Siz sayt bilan bo'lgan. Siz san epidemiyostansiyamda. O'sha qarachi. И qanaqa bo'ladi o'zi bizda shu boshqa davlatlarda adashmasam buzgani uchun pul mukofoti bor-da saytini buzgani uchun. Bizda ham shunaqami yo rishotkan? Bizda hozircha rishotkan emas, umuman olganda, lekin bonus ham yo'q. Oddiyroq aytganda bonus ham rishotkan mavjud emas. Lekin kiberxavfsizlik mutaxassislariga endi talab oshib boryapti. Shu sababli hozircha tegishmayapti-da, uni o'rniga shunaqa bolalarni masalan ish bilan ta'minlashga harakat qilishyapti. Chunki oldinroq, masalan, bundan 5 yil oldini olaylik, ko'pchilik tushunmasdi o'zi kiberxavfsizlik bizga nimaga kerak, nima uchun bir xavfsizlik bo'yicha shug'ullanishimiz kerak, dasturiy ta'minotda xavfsizlik nima uchun bo'lish kerak, masalan, o'g'irliklar nima, virtual o'g'irliklar, bular haqida tushuncha odamlarda ham kam edi i umuman dasturiy ta'minot ishlab chiqaruvchilarda ham kam edi. Endi bu narsa rivojlanib bormoqda, nafaqat masalan, hozirgi paytda kardin o'zini olaylik, plastik kartalardan pul o'g'irlash boshqa, bu uje aholini o'zida ham tushuncha shakllanib boryapti i dasturiy ta'minot ishlab chiqaruvchilarda ham. Shu sababli endilikda nima qilishyapti? Xuddi shunaqa chiqib qolgan bolalarga naоборот yaxshiroq ish taklif qilinyapti, ularni bilimidan maqsadli foydalanish uchun harakat qilinyapti. Tushundi. Bu saytlarni buzish shunchalik osonmi yo shunchalik zo'rmi bu bolalar? Yo'q, buzish masalasi bizda ko'pincha, buni ham aytib o'tishim kerak, ko'pchilik kinolardan tasavvur uyg'otib qolgan, masalan, hakerlik kinolardan. Yo'q, har doim unaqa emas. Qaysidir momentda dasturchi xatolik qilib ketishi mumkin, masalan, oddiy fayl yuklash formalarida. Masalan, script fayllarni siz yuklashingiz mumkin, u narsani ishga tushirib berish ihtimoli ham bor serverda yoki SQL injeksiya deydi bu narsani. Bu, masalan, ma'lumotlar bazasiga berilayotgan so'rovni qalbakilashtirish.
siz masalan qaysidir joyda masalan matn kirityapsiz-da, u yerga siz o'zingiz domizdagi yana SQL so'rovi qo'shib ketishingiz mumkin. Xuddi shu jarayonlar va o'sha dasturchi tomonidan filtrlanmagan bo'lishi mumkin yoki e'tiborsiz qoldirilgan bo'lishi mumkin. Xuddi shunaqa holatlarda buzish ehtimoli kelib chiqadi. Bu kasak topshaganda hamda aytganda bu 100% holatda ishlamaydi. Agar primerni aytadigan bo'lsak, bu 50k lotereya, juda kamdan-kam saytlar, hamma saytlarda ham chiqmaydi. Bundan tashqari hozirgi masalan frameworklar bor, yangi o'sha chiqayotgan dasturlashtirilgan texnologiyalar bor. Ulardan aborot xavfsizlik o'zi shundoq ham oshib boryapti. I bu soha yana ham qiyinlashib boryapti. Masalan, endi Telegramda ham buzganlik uchun qanchadir mukofot bor, 300 ming dollarmi, 400 ming dollar? Oldin 100 ming dollar edi, menimcha hozir oshirilgan bo'lishi mumkin. Antiparkingda qanaqa buzgansiz? Bu bilasizmi? Mem bo'lganda o'zining vaqti uchun antiparkda buzilishi, endi chiqib kelishida antipark hamma joyga chiqib, mana shuncha programmist qildik bu degan vaqti mem bo'lganda. Eda, u paytda men Namanganda ishlardim, Kosonsoydagi filialda ishlardim. Muammo nimada bo'lgan? Ular haqiqatdan yangi ERP sistema tizimini ishga tushirishdi, ya'ni bolalarni boshqarish uchun bu ma'lumotlarni. I qiziq tomoni, aynan platforma men ishlaydigan eng yaxshi ko'rgan frameworkimda tayinlangan. Va muammo nimada? Dasturchi tomonidan debug o'chirilmagan, ya'ni bu debug deydi, dasturchi ishlayotgan paytida xatoliklarni ko'rsatib beradigan qism. Bu ya'ni o'sha qaysidir xatolik bo'lsa, senda kodingda palon-palon qismida dasturingda xato bor deydi-da. I ularda shu narsa yonib qoldirilgan. Bundan tashqari yuklash formasi, o'sha paytda masalan o'quvchining metrika yoki ota-onasining pasport ma'lumotlarini yuklaydigan forma bor edi. I o'sha formada siz xotirjam istagan faylni yuklashingiz mumkin edi. U nafaqat rasm bo'lishi mumkin, script fayl bo'lishi ham mumkin. I undan ham dahshatlisi, ana endi boyagi men aytayotgan masalan error debug, debugger yonib qoldirilgani. Bu qanaqa holatga olib kelgan? Siz faylni yukladingiz, lekin faylni ishga tushirish uchun imini uni qayerga yuklanganini bilmaysiz. Lekin debugger sizga yoniqligi uchun skachat qilinayotgan faylni, masalan, tasodifiy bitta faylni olasiz-da, u yerda yo'q faylni berib ko'rasiz. Sizga debugger error beryapti. Palon-palon papkada turgan faylni men senga top bera olmadim deydi. Demak, siz yuklagan faylingizni eski nomini bilasiz-da, boyagi xato nom bilan o'zidagi to'g'ri nomni almashtirasiz, ishga tushaveradi. Ularda xuddi shunaqa solyushnis bo'lgan. Bunga majburiyat nimaning orqasidan bo'lgan? Ogohlantirish berilganiga sabab qaramasdan o'sha paytda ogohlantirish bergansiz ularga. Da, 3-4 kun avval berganman i haqiqatan men boshlang'ichida vizlon bo'lgan, 2 marta vizlon bo'lgan sayt aniqroq. Birinchi versiyada vizlon bo'lganda men shunchaki bitta text.txt fayl ochib serverlarni o'ziga ko'rsatib berganman. Haqiqatan bu narsa vizlon qilganmisiz? Yo, boshqalar. Yo, o'zim. Buni screenshot ham bor, agar montaj uchun kerak bo'lsa berishim mumkin. Masalan, o'sha paytda men yozganman, sayt xavfsizligi talabga javob bermaydi, iltimos bu narsani inobatga olinglar degan bitta text fayl yasaganman. O'sha paytda IT parki ishchilar umumiy guruhiga tashlaganman bu narsani. I bu paytda nimagadir men hayron bo'ldim. O'sha vaqtda antiparkda ishlagan xodim bo'lgansiz o'zingiz ham. Da, o'zim xodim bo'lganman. I muammo nimada bo'ldi? Sen aqllilik qilyapsan, Toshkentda sendan yaxshi biladiganlar bor, boshqalar bo'ldi. Shu bilan keyin janjal boshqa ertasi kuni o'sha to'laqonlik buzildi, hamma narsa o'chirildi, shu bilan tugadi. Siz qilganingizni bilib nima qildi keyin u? Yo'q, menga ortiqcha gap-so'z bo'lmadi. Aniqroq aytganda, bu yerda umuman bu yo'nalish o'zini tekshirganlar, o'sha kiberxavfsizlik xodimlari ham haqiqatan maladis deyman. O'sha paytda naborot bu narsani to'laqonli vaziyatni o'rganib chiqishda boshqa qilishda xato kimdan o'tganda nimalar bo'lgani, chunki qonunchilik bo'yicha faqat buzganga emas, o'sha xavfsizligi ta'minlay olmaganga ham aslida javobgarlik bor. Faqatgina bizda hozircha bu narsa hali amalga ishlatilmayapti. Qonunchilik bor lekin. Yopti qo'yaratdi tipa. Yo'q, jinoyat kodeksida bor, lekin bu narsa ancha yildan beri bor. Jinoyat kodeksida juda qiziq moddalar bor, bo'lmasligi mumkin emas. Da. Siz ki nima sapyor qo'yib qo'yilganmi? Zavod rasman qo'yib qo'yamiz. Sapyor o'yini prikol uchun bo'lgan. Siz agar o'yinda kimdir yutsa, fayllar turadi joyda. Agar o'yinda kimdir yutqazgan bo'lsa, to'liq fayllarni o'chiradi. Voy bilan. Siz ikkinchi marta nima qilganingiz? O'zi ketganingizdan keyin bo'lgan, ikkinchi vizlomingiz. Yo'q, o'sha birinchi vizlom men ogohlantirish uchun ko'rsatib berganman. Haqiqatan bu narsaning imkoniyati borligi uchun ikkinchi vizlom o'sha janjal chiqqandan keyin bizda bo'lgan. Siz yo'nalishingiz qarang, o'zi hammani dasturchilarni uncha ichkaridan tushunmayman, backend, frontend deydi, SQLchi, Pythonchi deydi. Sizga qanaqa o'zi imini problema? HTML deydi. Yo'q, o'zi aslida men soham bo'yicha dasturchi emasman, aslida men radio texnikman, soham bo'yicha. Lekin buni qo'shimcha sifatida o'sha
elektronikada ikki xil turi bor, unda ham analog video yoki sifrovoy texnologiya deydi masalan. Radiotexnikalar mushani ko'p programmalashtirish. Da, ikkinchilik menda o'sha raqamli texnologiyani o'rganishga majburiyat bo'lgan, ya'ni siz uje analog video yetib kelgansiz ma'lum miqdorga, lekin unga jon berishingiz kerak masalan. Qo'shimcha dastur bilan nimadir boshqarish imkoniyati bo'lganda, shundan keyin dasturlashga kirib kelganman. I dasturlashdagi soham asosan backend dasturlash web bo'yicha, i qo'shimcha o'sha qurilmalar bo'yicha. 90 plusmi deydi? 90 plusdan web dasturlashdagi. Dasturlashda algoritm qanchalik kerak bo'ladi o'zi? Bizda maktabda faqat rasm chizdirardi. Nimadir o'rgatishdan oldin anu romb kubiklar bor-ku, algoritm tuzishni o'rgatardi. Buni bilsang bo'ldi, dasturlashni bilasan, oson bo'ladi deb aytardi. Yo'q, men bu narsani umuman keraksiz deb o'ylayman. Bizda nimagadir o'sha trash content bilan o'qitishga harakat qilishadi o'quvchilarni. Birinchi navbatda mana o'zi dasturlash IT'ni qanaqa o'rganish kerak degan savolni berib olish kerakda, masalan. Uni birinchidan standarti yo'q. Bu IT katta bir puzzle, tasavvur qilaylik. Siz puzzle har xil bo'laklarni har xil joylardan topib yig'ishingiz kerak. Siz uchun aniq hech kim puzzle uchun instruksiya ham bermagan, o'zi instruksiya mavjud ham emas. I hamma dasturchi xuddi shu tartibda o'rganib kelgan. Birorta men bilmayman dasturchini o'zi qanaqadir o'zini tartibi bor, qanaqadir standarti yo'q bu yerda. Masalan, siz kelasizda boshlang'ich nimadir o'rganib turasizda, shunchaki sohangizni o'zgartirib boshqa qismni o'rganib, yana sohangizga qaytish ehtimoli ham bor. Masalan, meni o'zimda xuddi shunaqa bo'lgan. Avval o'sha raqamli texnologiyaga kiryapman-da, veb dasturlashga o'tib ketib qolyapman-da, yana raqamli texnologiyaga qaytib boryapman masalan, o'sha dasturlashga. Shuning uchun bu puzzle. Algoritm masalasiga kelsak, ko'proq bola uchun, o'quvchi uchun mantiqiy fikrlash yoki turli sohalarni o'rganish ko'proq foyda beradi. Chem bu yerdagi qanaqadir kubiklarni chizishdan ko'ra. Masalan, oddiy dasturchi uchun men muhim deb bilaman. Dasturchi hamma kasb egasini oz bo'lsa-da, o'sha ishidan boshqasidan xabardor bo'lgan chembagi kubikdan ko'ra foydaliroq. Siz chunki mana biz Ali bilan ishladik, Akbar Ali bilan, vot saytni update qilish vaqtida oz bo'lsa-da men masalan jurnalist nima ishlashi boshqasini xabardor bo'lganim uchun unga qayerda nimadir murojaat qilishni bilaman aniqroq oldini. Xo'p, men qo'shimcha masalan o'zim RBD ham ishlaganman, medtexnika remonti bo'yicha. Bu yerda masalan shunaqa vaziyatlar bo'lgan, laboratoriyaga kirib, chista kasaldan qon olish protseslarini masalan o'zim qilib ko'rganim yoki mikroskopga o'tirib lekeslarni sanab ko'rish. Bu umuman apparat qanaqa ishlashini, boshqasini jarayonni ko'rish uchun siz majbursiz. Bu muhimroq narsa deb o'ylayman, mantiqiy fikrlash. Bu daje matematikadan ham muhim dasturlashda. Xo'p, endi eng muhim savol endi. Anaqa davrimizni muhim, nech pul topasiz? Davrimiz. Albatta, nech pul topasiz masalan? Nech pul topadi aytishni? Haqiqatan 5000 topasizmi? 5000dan 5000dan ko'p topasizmi? Jarizim savol lekin. 6 oylik kursni bitirib, сразу 4000 olasizmi? Ko'zingizga surtib qabul qilishadimi o'quvchilarni? Yo'q. Daromadim yaxshi, endi ochiqlay olmayman qanchaligini, lekin ko'pchilikdan ko'ra yaxshi hozirgi paytda. 5000dan ko'p ekanmi? Yo'q, jam unchalik deya olmayman. Lekin yaxshi, o'zim uchun yetadi hozirgi paytda Toshkentda yashashimga. Lekin bu 6 oylik kursni bitirganim uchun emas. Bu juda ham uzoq muddatli kurslar reklamasini ko'rsangiz, vashu 3 oylik kursimizni bitiring va 1000 dollarlik ishga o'tasiz, va'da beramiz bu yerda. O'quvchilarimning 70% ishini topib ketdi qanaqadir kompaniyada. Rostdan ish topadimi o'zi kursni bitirib? Yo'q, birinchidan hozirgi vaqtda O'zbekistondagi birorta kompaniya juniorlar uchun hech qanaqa vakansiya e'lon qilmaydi. Buni prosta tak, masalan o'sha vakansiya e'lon qilinadigan platformalar bor, masalan ustoz shogird platformalari bor. O'shalardan masalan prosta ko'rsanglar, u yerda hech kim vakansiya e'lon qilmaydi juniorlar uchun. Juniorlar bu eng xor bo'layotgan hozirgi paytda aytishinglar, buni tan olib aytish kerak. Siz 3 oy yoki 6 oyda hech faqona o'rgana olmaysiz birinchidan bu sohada. Boya aytganimdek puzzle o'zi. Siz o'zi bu standartda ali qila olmaysiz. Undan tashqari sizga 3 oydan keyin hech kim unaqa daromad ham bermaydi. Hozirgi paytda haqiqatdan masalan 3000 dollar to men bilaman O'zbekistonda 15000 20000 dollargacha daromad topadigan IT mutaxassislari bor. Lekin ular ish tajribasiga qaraydigan bo'lsangiz, ular kamida 10-15 yil shu sohada mehnat qilgan. Va yana bir narsani hisobga olish kerak. IT o'zi qachondan shunaqa daromadli tushunchaga O'zbekistonda ega bo'ldi degan joyda bu karantindan keyin. Masalan, karantinga o'tirganda ko'pchilik bildi shekilli onlayn platformalardan turibda foydalanish mumkinligidan. Da, o'shandan keyin masalan, meni o'zim ham karantingacha galak bo'lganman. Prosta masalan, to'g'ri qo'pol qilib aytaman, sigaretga ham pulim bo'lmagan ko'p holatlarda. Lekin o'sha karantindan keyin o'sha odamlar tushundi, klientlar chiqishni boshladi, nimadir qilish kerak, rivojlanishni boshladi. Boyaga o'quv markazlaridagi ham o'sha ko'pincha
3 oylik 6 oylik tushuncham agar qaraydigan bo'lsak, o'sha 2020-yildan keyingi paydo bo'lishi boshladi. 2020dan keyin shu kurslar ko'paydi. Anaqa universitetda o'qish degan narsa propagandasi kamaydi, o'qimay turib mana IT-shnik bo'l, kursni bitirdi, IT-shnik bo'lib ishlar, SMM-chi bo'lib ishlar, shunaqa narsa yomon ko'p trend bo'ldi. Da. IT-shniklar ham SMM-chilarkiday bo'ldimi deymanda unda. Bozor ovozim ishlabdimi? Ha, ishlab. Naushnik hozir ishlabdimi? Naushnik uzilganda. Normal. Da, o'sha, короче, mana dasturchilikda qarang, kitob bo'lmasa, darslik bo'lmasa, 6 oylik kursda bular nimani o'rgatamizki, ishonadi, keyin buni bitirib ish topishiga-da masalan. Unaqa garantiya masalan, endi reklamada yozib qo'yadi shunaqa. Hozir ham bor. Men o'zim birorta o'quv markazida o'qib ko'rmadim, lekin chista bir yaqin sherigimdan chotka bir aktiv oldim. U bola haqiqatdan o'sha boshdan dasturlashga qiziqib kelardi-da. Nomini aytmayman, lekin bir o'quv markaziga o'qishga kirdi, mashhur o'quv markazlaridan bittasi. Kirgandan keyin u bir gap aytdi menga 3 oydan keyin, bu soha men uchun emas ekan. O'qib qaytdi. Nima uchun degan savolimda juda zo'r javob berdi. Men уже eplab keta olmayapman, darslarni boshqasini bilyapman, ekzamenlarda ham o'ta olmayapman, lekin bu narsani o'quv markaz mendan yashirishga harakat qilyapti. Ya'ni men to'lovni majbur qilib ketishim uchun deyapti. Ha, yaxshi taqib ko'rsatyapti, tipa. Da. Bu mana shu narsa katta muammo deb o'ylayman hozir. Ya'ni yamti keysni bilaman. Bu real bo'lgan voqea, bitta odam IT sohasida normalligini O'zbekistonda mashhurroq bo'lgan odam kompaniyaga bolalarni olarkanda stajyor qilib, hozir davom etyaptimi yo'q bilmayman, bu bir yil oldin shu ish bilan shug'ullanib kelgan. Xullas, bolalarni oladi, stajyor qilib proyektlar oladi, proyektlarni davomida o'sha qilib borishadi-da, oxirroqda kelgan vaqtda boladan qanaqadir xato topib yo bo'shatib yuboradi yoki bilan proyekt o'xshamadi yopib yuboradi, boshqa narsa qiladi-da, tekinchi chiqib olib yurgan bo'ladi. Ey bola, короче, bir yil kelib yurib shunaqa bo'lmaydi, tajriba ham olmagan bo'ladi, просто bo'shab ketgan bo'ladi. Agar tajriba olmayotgan bo'lsa, bu haqiqatan negativ qarash mumkin, lekin tajriba olayotgan bo'lsa, lekin pulni bermayotgan bo'lsa, buni qaysidir jihatdan pozitiv qarash ham mumkin. Mana davayta qaraylik, o'zi dasturlashni o'rganish uchun qancha muddat kerak degan savol bor-da, masalan. Xo'p, chindan ham 6 oymi degan narsa. Agar bundan 10 yil oldingi resurslar bilan hozirgini solishtiradigan bo'lsangiz, haqiqatan sizda 6 oyda kirish imkoniyatingiz bor. Masalan, bundan 10 yil oldin o'zbekcha kontent o'zi mavjud emas edi. Mobilni trafiklar boshqalar muammo edi siz qayerdan resurs qidirishingiz uchun. Yoki til bilishingiz kerak bo'lgan, kamida rus tili majburiy bo'lgan oldin. Word, Excel bo'yicha darslar bordi faqat. Da, keyin hozirgi paytda resurs ko'paydi. Masalan, YouTube bo'yicha ham juda ko'p darsliklarni topishingiz mumkin o'zbekcha yoki qacha blog postlarni topishingiz mumkin. Eng asosiysi bugungi kunda siz shu sohani mutaxassisdan so'ray olish imkoniyatingiz bor. Oldin masalan dasturchi bir-birini topish ham bu katta muammo edi. Siz maksimum sizda hali sevishganlar o'tiradigan odnoklassniki bor xolos. Hozir endi haqiqatan siz 6 oyda ma'lum darajada nimanidir o'rganishingiz mumkin foundationni. Lekin bu yerda men har doim aytganman, 1 plus 2 tajribasi ketadi. Ya'ni siz 1 yil davomida o'rganishingiz kerak, 2 yil davomida tajriba o'rganishingiz kerak. Proyekt bo'lishingiz kerak. Da, shundan keyingina siz nimadir pulli narsaga umid qilsangiz bo'ladi. Chunki dasturchining eng zo'r ustozi bu mijoz. Sababi nima uchun? Mijoz har doim ham zo'r tushunmaydi sohani. Juda ham ko'pchilik sizda aniq ifodalar bera olmaydi mijoz nima xohlayotganini. Siz undan informatsiya olishga harakat qilasiz. Masalan, palon joy o'xshamadi yoki palon joy menga yoqmadi desa, siz uni yana ham qayta qilib ko'rgingiz keladi yoki boshqa bo'ladi. Bu sizga tajribasiz oshishiga olib keladi. Nafaqat o'sha mijoz bilan ishlash, balkim o'zingiz sohangizdan ko'proq siz harakat qilishga harakat qilasiz, masalan, ko'proq. Injiqliklarini ham ko'rasiz. Da, shunaqa injiqliklar bu juda ko'p, bu gemoroy narsa sohaga. Anaqa bir aytiladi bir. O'tkaylim, uni oldingi yilda. Endi dahshat piyor bo'lyapti IT. Misol bilan keltirib tushuntirib beraman-da, mana O'zbekistonda IT sohasi yoki IT-shnik bo'lish xuddi mana qimmat meva, ananasmi, bananmi shunday ko'rsatyapti. Lekin o'zi bundan o'ylab qarasang, banan pomidordan ba'zi payt arzon bo'ladi o'zi, misol uchun deb aytibdi. Bunaqa katta hayp qorish kerak emas. IT-da hali bizda bozor katta emas. Unaqa 5 ming, 6 ming dedi. To'g'ri topadigan bor, ularning darajasi bilan yetish uchun bor hali. Bizdagilar bilmayman, hamma bolasini IT-shnik qiladigan bo'lib qoldi. Juda anaqa, nima deydi, kallasi bilan kirib ketadigan odamlar bor ekan. O'qib nima qilasan? Допустим, qiziqishi bor boshqa yo'nalishga. Unda 5 yil o'qib nima qilasan yoki kontrakt olib nima qilasan? Mana kursga bor. O'rgan, o'zing o'rgan, yo'q. 1 plus 2 deyapsiz.
Bu pastiy universitetda o'qishda gapi. Menimcha bu yerdagi muammo ko'pchilik IT-ga ketayotgan emas, ko'pchilik tez qanaqadir natijani kutayotganida. To'g'rimi? Bu yerda muammo men ota-ona deb o'ylayman. To'g'risi, birinchidan bizda qani qilolasam so'rashdi boshlaydi bolasi. Ota-ona bolaligidan farzandni umuman to'g'ri kasbga yo'naltirishni bilmaydi. Ya'ni bolasining qiziqishi haqida men juda ko'p случайно eshitganman, bolasining qiziqishi haqida biroq kim o'ylab ko'rmaydi. Даже men o'zimning Telegram kanalimda masalan bolalar yuradi, shunaqa dasturchi bolalar qiziqadigan boshqalar. Shuni so'rasangiz, med institutda o'qib yurgan. Sen nima qilyapsan? Sen ota-ona bu narsaga majbur qilgan o'qish uchun debdi masalan. Bolani masalan kasbga to'g'ri yo'naltirish bu ota-ona vazifasi. Men masalan, agar ertaga farzandim, men futbolni yomon ko'raman. Masalan, ochiq aytaman bu narsa. Agar ertaga o'g'lim futbolist bo'laman desa, men unga eng yaxshi ko'p to'qib berib, stadionga borib uni balet qilishga tayyorman. Masalan, xuddi men bilan shunaqa holat bo'lgan, ya'ni men asosan ona musiqata qilganman, o'sha paytda men radiotexnikani o'rganaman deganda, men eng yaxshi odamga borib shogird bergan. U odamni men hayotidagi birinchi va oxirgi shogirdim, yagona shogirdim. U odam masalan hozir ustam 80 yoshga kirgan, o'sha radiotexnik. Hozirgacha birorta bosh mendan boshqa shogird topmagan, lekin men o'sha narsa xohlaganim uchun, men masalan, palo menga resurslar kerak boshqa desam, markaziy kutubxonaga olib borib, shu yerga xohlagan kitobingni o'qib hal qilishing mumkin. Bu senga nimasi bo'ladi? Tayyorlab qo'ydim, senda imkoniyating bor. Yo, menga masalan tug'ilgan kunimga qanaqadir shortiga yoki boshqa emas, uni o'rniga payalligiga yoki boshqa narsa sovg'a qilishgan. I bu narsa doimiy menda motiv bo'lishga olib kelgan. Ko'p ota-onalarda bo'lsa bunaqa tushuncha yo'q. Masalan, bolang o'zi qiziqayaptimi? Men bir aka zo'r sitat aytganida, sen butun umr tekinga qilishga tayyor bo'lgan ishing bu seni kelajaging. Agar siz butun umr o'sha yaxshi ko'rgan narsangizni ertalabdan kechgacha bepul qilishga tayyor bo'lsangiz, siz o'shandagina normal darajaga erishishingiz mumkin va o'sha o'zingiz tanlagan kasb ham o'sha holatga kelib chiqadi masalan. Bizda shu narsaga yo'naltirilmaydi. I boya o'sha Nodir aytgandek, muammo tez natijaga erishish va tez pul topish muammosi. Nimagadir bizda juda ham odamlar xohlashadi, juda ham katta va tez daromad topish. Rostdan lekin bor-ku, masalan sizlarda ham o'qish topshirish oldi, balki endi sen narxos topshirgansan, soqqali joyli emirdan bilishgan ham. Men masalan jurnalistika topshiraman deganimda atrofimdagilar, masalan gazeta yurasanmi, gazetalarni tarqatib narsa qilib, boshda menda negativ bo'lgan o'yimda ham, masalan ayam qaligacha eslayman frazalar, hozir ham eslatib turaman do'zlarga. Sizdami? Ana gazetalarni olib hokimiyat u joylarga gazetani oling. Gazetani oling deb yurasanmi ertaga? Nima qilasan jurnalist bo'lib deganlarda? No baribir moment kelganda, qaror qabul qilinayotgan oxirgi hujjat topshirish kerak bo'lgan momentda o'zing xohlaganingni qilaver deyishganda, no ungacha normallangina gapirib kelishganda, no dalshi umuman xalaqit berishmagan menga. Iman o'ylayman, agar o'shanda ham agar xalaqit berishganda mana bosh soqon tanlab yurardim-da, nima qilib. No rostdan ham atrofdagilar birinchi navbatda shu pulni aytadi. Qancha topasan? Hozir qancha topishyapti ekan ular? Ba'zida masalan mahallamda ham borib qolsam, aka shu hozir qancha topasiz? Men jurnalistika topshirsammigan, mana shunaqa yuradi-da bor-ku. Bizda shu rostdan masalan kimda puli ko'p bo'lsa, o'sha odam haq doimda. Nachiba sohasi o'sha odamning zo'r. Yo'q, u nima desam, boyda deydi, boyga yarashaveradi-da pul. Bizda ana boy bo'lish kulti zo'r ketadi hozir. Buni ham yomon deb bo'lmaydi-yu. No minus ko'p, lekin masalan sevimli kasbingni top degan propaganda yo'q-da umuman. O'zingni top degan. Men bizda ham begona emas, Asad bor-ku. Narxozda o'qigan men kurslashimda darsga borardi. Shu naushnikni taqib oladi, o'tirib Pythonda bir narsalar yozib o'tirardi. Hozir ham ishlaydi endi, dasturchi bo'lib, mumkin o'tiribmiz. Qanaqadir bug bor ekanda qidiryapti-da. 1 soatni bir yarim soat kallasim ko'tarmaydi umuman. U yozdi, keyin topdi-da. Asad nima bo'ldi? Topdingmi desam, topdim, gazni berdim dedi. Kayf qilyapti-da. U hayotda masalan ekonomist bo'lib ishlolmaydi, ishlasa ham bunaq kayf olmaydi hech qachon. Eng yomon ekonomist maksimum o'rta darajali ekonomist bo'ladi. Eng yomon ekonomist bo'ladi. U chiqmaydi, lekin aytdi-da, masalan, shu qo'ldan narsa keladi-da. Yo'q, keyin bizda yana bitta kasb bo'yicha bitta yomon propaganda paydo bo'lib qoldi. Men masalan, haqiqatan hozir dunyo bo'yicha eng zo'r kasb IT deyilayotgani bilan, lekin men 3 kasbdan hech qachon o'zim kasbimni ustun qo'ymayman. Bu o'qituvchi, shifokor va yurist. Da. Bu любой jamiyatda eng muhim 3 kasb. Men masalan, shifokorsiz tirik qolishimmi o'zi bitta dargumon. Tug'ilishimdan o'lishimgacha bo'lgan jarayon bu shifokor bilan bog'liq. Xo'p, bilim olishimmi o'zi. Men masalan, IT da ishlab yuribman. To'g'risi matematikada qachondir geometriya men uchun nima uchun kerak degan
savolni endi-endi bilyapman, menga haqiqatan bu sohamda kerak bo'lar ekan. Sinus kosinus. Yo'q, masalan, buni o'zi menga o'qituvchini bitta tomoni, yurist bo'lsa, bu jamiyatni normal tempda ushlab turish uchun muhim kasb. Sizni qamab yubormaslik uchun yoki qamash uchun. Yoki shu nima deydi, ishxonangizda bemalol ishlab o'tirish uchun siz kelibsiz, bezovta qilmasligi va qonun anaqada ishlash uchun. Prosta bu yerda propagandani to'g'ri qilish kerak. Aytsam, bu boshqa hamma kasblarga o'xshagan odatiy kasb. Hech kim birinchidan kasbidan boyib ketmagan, IP ham xuddi shunaqa boyib ketmaydigan kasblardan bitta turi. Chunki dasturchida mana bunaqa holat bor. Siz qancha ko'p daromad topishni boshlasangiz, sizni xarajatingiz shuncha oshishni boshlaydi. Manda masalan, oddiy mijozlarim uchun ishlaydigan ikkita serverim bor. Bu serverga men har oy 140 yevro to'lashga majburman. Bu serverni men o'chira olmayman. Lekin u narsada mijozlar bilan pul ololmayman. Bu menda shunchaki o'zimni nimasi bo'ladi, reputatsiyam uchun ishlab turishga majbur. Fuqarolik pozitsiyasiga o'xshagan narsa. Da, xuddi qo'pol qilib aytganda, menda masalan 2 million so'm rasxodim bor degani. Xo'p, uyimda normal internet ishlatishim kerak. Buni o'zi hozir paytda masalan Toshkent sharoitida siz normal tarif ishlatishingiz uchun 500 ming so'm. Uni podishkasi uchun siz uchun normal router olishingiz kerak. Routeringiz ham kamida 6 oydan keyin uchun paroxlov ishlashni boshlaydi. Bu degani normal routerni o'zi ham 100 dollardan tepadi. Ya'ni siz ko'p daromad topasiz, lekin xarajatingiz ham ko'payib boradi. E sog'liq masalasi bu alohida aytida bu stress. Nechil emerki so'zi shu dasturchilikda? Teyarli menimcha 14 yil bo'lib qoldi. 14 yil skalyoz bormi? Da, skalyoz ham bor. Antislar orasida eng ko'p skalyozga uchraydigan mamlaqa. Umurtqa qishish. Qishish bo'ladi mamlaqa. Mamlaqa eng kayib qoladi. Manda ham shu. Kompyuterda oldida o'tiradiganlar bor. Statistikasi ham bor. Eng ko'p skalyozga ko'p shu IT-shiklar chalinadi. Da, mana shu tomonda ham yozib bo'lsa kerak. Yo'q, oshqozonda energetik chirib. Yo'q, oshqozonda yaxshi, lekin energetik orqasidan qatan yuragda muammo bor. Yuragda ham bor. Taxikardiya bor. Ichib o'tiraman. Yo'q, bu faqat energetikdan emas. Bitta tomoni bor, aytishningda rejimi yo'q. Kun rejimi. Men masalan bugun soat 12 da uxlasam, ertaga soat 10 da uxlash mumkin. Ya'ni organizm aniq bir vaqtda uxlash yoki uyg'onishni o'ziga moslay olmaydi hech qachon. Siz bundan tashqari masalan och o'tirasiz. Men ertalab turganda nonushta qila olmayman. To'g'ri qiladigan ishim kompyuter oldiga kelib, masalan nimadir ideyaga kelgan bo'lishi mumkin. Maksimum o'sha ishni qilib qo'yishim kerak. Yo'q, ba'zi paytda o'rningizdan tura olmaysiz. To'g'risini aytaman, qo'pol bo'lsa ham siyishga ba'zida yarim soatdan keyin chiqib ketgan to'g'ri keladi. Shunaqa momentlar bor. Va bu organizmni sekin-sekin yeb bitirishni boshlaydi. Skalyoza haqiqatan bu menimcha 80% dasturchida bor bo'lgan narsa bo'lsa kerak. Qolganda men ko'proq o'ylayman o'sha yurak bilan kardiologik muammo ko'proq kuzatiladi. Juda ko'p dasturchilarda bir ustoz dasturchimiz bor edi, hozir yoshlari uje 40 ga qarab ketyapti, o'zbek dasturchi. Yo, uni qarib qolmabdi-ku. Yo, endi bu soha uchun ancha tajriba hisoblanadi, ko'p yillik. Prosta aka aytyapti, oxirida tushimda ba'zida to'dlab uyg'onib ketadigan holatlar bo'lyapti, menda kuzatilyapti. Shuning uchun kompyuterdan uzoqlashishga harakat qilyapman. Buni mana shunaqa masalan krivoy momentlari ham bor bu kasb. Siz taklif qilyapsizmi? Avval shu tomonni ham ochiqlab berish kerak kimgadir. Tayyor bo'lish uchun-da bunga, to'g'rimi? Faqat ham rozivi narsani ko'rsatmasdan. Men masalan endi hozir nimasi bo'ladi? Shuncha tajribani orqasidan yaxshi daromad topa olyapman, yaxshi joyda ishlayapman, masalan, hamma narsam bor, lekin qaysi hisobdan men o'sha sog'lig'imni anchagina qismini yo'qotib bo'ldim. Ancha vaqt asabiylashib ham yurdingiz. Bu alohida masala. Daje uyda ba'zida masalan uydagilar oldimda gaplashib o'tirsam, bu yoqmaydi. Juda qiyin masala. Masalan, nima bizga gaplashib o'tirishimizchi? Faqat o'zim gapirib chiqaman. Qani, ham bu Namangandagi maktab voqeasi bor edi-ku. Marsal yodimdan ko'tarilganda, men yomon istoriya bo'lgan. Sen bilasan, eshitganmisan? Yo'q. Ajoyib aytinda, hozir men islom edim, lekin problema bo'lgan. Kundalik hozir kundalik dastur, shunga o'xshagan dastur qilib bermoqchi bo'lganmiz. Vaqt kundalik yo'q edi. Ba, u paytda kundalik yo'q edi. 2-chi yil bo'libdi bu. Tashmasam bu 2018 yil 19 yil qancha vaqt bo'ldi bu narsaga. Bu anorog'i o'quvchilar ro'yxatdan o'tkazadigan platforma edi va oxirida nimasi bo'ladi, menga taklif qilingan summa 35 ming so'm edi, bir haftalik ish uxlamasdan qilingan. U boshida qancha bo'lgan u? Boshida qancha bo'lgan? Kelishilmagan, men prosta endi tushunsa kerak boshqa deb. Shunaqa vaziyatlar ham bo'lgan, masalan, ketavergan, oxirida kiryapmiz, 35 ming so'm, buni ko'chaga chiqsa, любой bitta payneta ham qilib beraveradi. 35 ming? Любой bitta payneta ham qilib. Ha, eng achinarlisi, men masalan 35 ming so'mga kuymas u yerda. Ko'chada любой bitta payneta qilib beraveradi degan gap, bu уже жёстко. И такой, siz
shu narsa bo'lyapti-da, 35 ming deyapti-da, ketyapsiz bu yerda bitta nima turibdi, plakat turibdi. IT-shnik bo'lva 1000 dollardan boshlab 6 oyda ichida pul ishla. 35 mingga qarab taqa. Bitta nom bersangiz qilib beraman. Keyin nima bilan tugagan? Olib ketganmiz? Yo'q. Bu narsa yopishga majbur bo'lganmiz. O'sha aytayapman-ku, bu karantingacha bo'lgan davr любой dasturchi uchun O'zbekiston juda qiyin vaziyat bo'lgan. Juda qiyin. Odamlar prosta tushunmagan-da, to'g'rimi? Orqa qanchada qanaqa mehnat etdi. Hozir ham zo'r tushunmaydi. Hozir ham nima, masalan, oddiy buni Yandex taksida kuzatishingiz mumkin. O'tirsangiz, agar niday bo'lsangiz, dasturchiligingiz aytib qolsangiz, birinchidan o'sha gap daromaddan boshlanadi. Nimaga qotyapti deydi? Da, daromaddan boshlanadi. Akaning o'zi ham masalan Yandex taksi ham hozir paytda adashmasam 1.5 ming topadi O'zbekiston sharoitida. Bu bitta dasturchi bilan teng summa. Lekin aka aytadi, tipo o'zining ustun qo'yishi boshladi, yana daromad haqida gapiradi, keyin o'zini qanaqadir biznes ideyasini pitch qilishi boshladi. Bu masalan Instagramni klonni yasash. Da, realni masalan, bu hali brat umuman tushunib yetmagandan bu narsalar. Ya'ni birinchidan siz Instagram klonini yasashingiz mumkin, lekin unga ketadigan juda katta sarmoya kerak bu narsaga. Uni yasashga ham emas, uni ertaga prodvijeniyasi uchun katta sarmoya kerak. Eng ko'p muammoli narsa. Xo'p, muammo o'sha odamlar tushunmayotganda aniq dasturchiga nimadir pitch qilishni bilmaydi. I hozirgacha men o'ylayman, to'laqonli bizda tushunib yetmadi. Masalan, biznes avtomatizatsiyalar boshqalar ham bizda zo'r rivojlanmadi bu bo'yicha. Mutaxassis qadri shuning uchun pastroq. Bu nafaqat IT-da, bizda hamma sohada mutaxassis qadri past. Shu sababli ham nimasi bo'ladi? Daromad haqida yoki boshqa haqida, stereotiplar haqida o'ylash qiyinroq hozir. O'shani masalan, nima deydi? Yaxshi mutaxassis bo'lmasligini bitta plus tomoni ham bor-da o'zi sohada. Ya'ni o'sha sohaning mutaxassisi bo'lsangiz, juda ko'p to'lashadi sizga. Juda ko'p IT-shiklar ham shunaqa-ku, masalan, kimningdir qaydir ishimdan, masalan, O'zbekistonda aerobus qurish kerak bo'lsa, допустим, unga ishlaydigan odam dasturchi yoki injener olib kelsangiz, Singapurdan qaydandir, masalan, yiliga 300 ming, 400 ming dollar pul to'lashingiz kerak unga, deb aytardim. Masalan, chunki qimmat, chunki kadr yo'q rostdan ham. Bitta plus tomoni, lekin bu ham, IT-ni bilmadim endi. Hammada qanaqadir mana Jeff Bezosni ko'rgandir, Amazonni, to'g'rimi? Amazonni ham Zuckerberg ham shu o'zi dasturlab qilgan. Juda ko'p boydiki, shunaqada. Yo'q, bu yerda qanaqa ko'rinadi, nima deydi? IT-dan qandir milliarder bo'lib ketgandek ko'rinadi-da. Boshqa soha, masalan, yurist bo'lib turib boyib ketishdan ko'ra, masalan, yuristlar haqida serial ko'proq o'zi. IT-dan bo'lib turib milliarder bo'lib ketish xuddi ehtimoli yaxshiroq deb tuyuladi, to'g'rimi? Masalan, любой boshqa kasbdan ko'ra IT-shnik bo'lib turib, men o'zim ham shunaqa tuyuladim. Milliarder bo'lib ketish, to'g'risini aytsam, menga shundaylar. Men tushunib, yo'q. Qaysidir ma'noda haqiqatan bordir, balki yo'qdir. Yurist bo'lsangiz yaxshi yashashingizni bilasiz, lekin anu dunyo tanigan millioner bo'lishingizni bilmaysiz. Yo'q. Nimaga masalan bo'lishingiz mumkin? Top 10 talik spiskani ko'raylik. Top 10 talikda haqiqatan 8-tasi dasturlash sohasidagi odam, IT sohasidagi odam. Top 10 talik boylada dunyo bo'yicha-da. Xo'p, lekin ular yaxshi dasturchimi degan savol bor-da bu yerda. Hech kim yaxshi menejerda balki. Da, yaxshi menejer. Jobs dasturchi bo'lmagan. Lekin Apple juda katta dunyodagi eng serdaromad kompaniya Apple. Haqiqatan uni masalan Apple rahbarining nomi qaysidir spiskada ro'yxatlarda chiqmasa ham, lekin eng serdaromad ali hisoblanadi. Kompaniya hisoblanadi. Lekin Jobs o'zi dasturchi emas. Daje agar oddiy masalan iPhone o'zini hozir qanaqa darajada masalan pik bo'lgan qurilma. Odamlar daje pochkasini sotib olishga tayyor. Vaqtida Jobs o'zi qarshilik qilgan daje o'sha qurilmani yasashga shunaqa momentlar bo'lgan. Bu oddiy laboratoriya tajriba orqasidan kelib chiqqan qurilma masalan. Xo'p, Sergey Brin yoki Google rahbarini olaylik. Juda yomon Python dasturchi deyishadi bu narsani. Agar Reddit'ta ham masalan bu narsa haqida kimdir xohlasa informatsiya o'qib ko'rish mumkin. Haqiqatan ular qachondir boshlang'ich o'sha algoritmlar boshlang'ich informatsiyalar yasashgan, lekin keyingi jarayonni baribir boshqa dasturchilar prodvijeniya qilib ketgan. Bu juda qiyin. Agar sizlar uchun realni primer bo'ladigan bo'lsa, bu Linux Torvald, Linux asoschisi agar haqiqatan sizlar daromad bo'yicha solishtiraman desangiz. Rostdan dasturchi. To'g'rimi? U haqiqatan dasturchi. Hozirgacha Linux yadrosini o'sha support qilib keladi, lekin umuman birorta ser daromad odamlar ro'yxatida ham chiqmaydi u. Men dasturchilikni qanaqadir daromad ma'nosida zo'r deb bilib kelganman. Bu narsa haligacha menda bor. Dasturchilik o'rganishim kerak deb yuraman har doim. Pasasdan nimaga? Men gap boylikda emas, gap stabilnostda. Men xayolimda как будто agar IT-ni o'rgansam, ertaga umuman birorta masalan har qanday ish joydan chiqarib olsam yoki dunyoni qaysidir hududiga borib ketishimga to'g'ri kelsa yoki aylangim kelsa, aylanib ishlab yurgim kelsa, masalan, xo'p mayli hozir men Germaniyaga bormoqchiman, u yerga borib jurnalistika bilan shug'ullana olamanmi yoki PR bilan nima qila olaman u yerga borib? Agar IT-ni bilsam,
o'rga borib ham umuman Germaniyaga borib turib Vietnamdagi hozir kompaniya uchun ham ishlashim mumkin degan narsa bor-da xayolimda. Ish uchun ham все-таки IT-ni professionalizmga harakatlanish sizga ko'proq erkinlik beradi degan qarash menda bor. Birinchidan aylanishga chiqish bu g'alati tushuncha. Masalan, meni o'zim biror marta vaqtim bo'lmagan aylanishga chiqishga. Ayo, masalan, boshqa kompaniyalarga uchun ishlashdi, deylik. Maldivda turib, Angliyaning kompaniyasi uchun ishlash. Outsourcing deydi. Bor, u narsa bor, lekin bu chet elda. Biz O'zbekistondamiz, buni ham hisobga olish kerak. Yo, lekin bizda ham bolalar bor, lekin hozir. Ikkita bolalar bor-ku bizda endi. Masalan, boshqa davlatlarda firmasi ishlaydi. Yo, ishlayapti, lekin hozircha o'sha biz endi bu pog'onaga chiqib kelayotganimiz sababli bizda hali dasturchi dam olish kerak degan tushunchalar boshqalar hali chiqmagan. Ha, robot u. Ha, bu konkret robot holati, lekin bu nafaqat Alida, bu buni eng ko'p kuzatish uchun resurs bu memlar. To'g'risi, dasturchilar haqidagi memlarda kuzatish mumkin. Dasturchi normal hayot qilmaydigan odam. Qarochi, nimadir buzilgan, noto'g'riligini ko'rib turibsan deydi. Lekin ishlayapti deydi, teginma deydi. Ko'rib turibsan, xato turibdi bu yerda deydi. Xato yozilgan, hamma narsa xato deydi. Lekin ishlayapti deydi, teginma deydi. Teginma deydi. Yo, Marsian filmida bitta kadr bor. Kim e'tibor bergan bo'lsa, hali именно Marsdan qaytarish uchun boshqa qahramonni e'tibor bergan bo'lsanglar, bitta fizika ga boradi kechki payt. Hali kofe damlaydi, yiqilib tushadi, hisob-kitob qilib beradi-ku, hali qana qilib ikkinchi guruh o'sha Marsda uchib kelayotgan kemani o'zida bortiga alilan o'ziga olib olishini. O'sha kadrni agar topib ko'rsanglar, bir 2 daqiqalik video. Umuman, o'sha jarayonda ko'rishinglar mumkin. Haqiqatan bu u yerda fizik tasvirlar berilgan, lekin bu aytishning uchun ham tushadi-da. O'sha kechki payt uxlamaydigan kofeda o'sha hali yuvilmagan idishda kofe ichadigan odam mana shunaqa tasvirlangan. Bu haqiqatan reallik ko'proq. Chem o'sha qanaqadir chiroyli ofisda ishlaydigan yoki Gavayda orolda nimasi bo'ladi, noutbuk ushlab yotadigan dasturchidan ko'ra bunaqa holat realroq. Bu ishni mana sevishdan emasmi? Kasbdan kelib chiqibmi? Masalan, ishni sevishdan kelib chiqadimi? Da. Ba, sevmasdan aytishni ko'zachi. Unda bo'la olmaydi. Yaxshi, yetib bormaydi. Yo'q, chunki bu yerda mana boyaga o'sha yana puzzlega qaytamiz. Siz har kuni nimadir o'rganishga majbursiz. Texnologiya shu darajada tez rivojlanadiki, dasturchini o'zi ko'pincha ulgurmaydi bu narsaga. Masalan, men hozir o'zim ishlab turgan texnologiya bo'yicha, masalan, uje yangi versiyasi chiqdi, lekin men ikkita oldingi versiyada yuribman. Hali nimasi bo'ladi? Men hali yangi versiyani o'rganmadim. Bu releasega chiqqan narsa. Yetolganingizmi? Bu hali yetib olishim kerak degani. Sizda har doim har kuni nimadir o'rganishga majbur bo'lish kerak va unga alohida vaqt sarflashingiz kerak. Uncha kerak. Qarang, kompyuter lingvistikasi bor-ku, masalan, o'zbek tilida shuni rivojlantirgan holda deylik, masalan, dasturchilar, agar bizda shu narsa rivojlanganda, ingliz tilini bilish shart degan tushuncha yo'q bo'larmi-da yo'qmi yoki baribir ingliz tilini bilish shart degan tushuncha qolib ketadimi? O'zbek kompyuter lingvistikasini rivojlantirib ham shu dasturchilikni o'zbek tiliga burib olishda imkoni bormi yo'qmi? Potensial. Nega hamma narsa ingliz tilida ishonaman, lekin Marsga uchishimiz mumkin. Ayo'q, o'zbek lingvistikasidan ko'ra, kompyuter lingvistikasidan ko'ra. Da, umuman olganda, yo'q, til bilish bu muhim. Qay darajada, masalan, oddiy rus tilini bilish Toshkentda siz uchun ish topib beradi, normal. Bu birinchi masala. Ikkinchidan, siz forumlar, boshqalarda ko'proq informatsiya topishni boshlaysiz ingliz tilida, lekin u yerda mana yana bitta stereotip bor, siz IELTS 9 olib o'rganish boshlashingiz shart emas. Men masalan rus tilini ham, ingliz tilini ham IT bilan parallelni o'rganib ketganman. Ya'ni sohani ichida. Bu qanaqa holat ham shunaqa qilganda bu? Da, qanaqa holatda bo'lgan? Masalan, o'sha maktabda o'qib yurgan paytlarimda menda prosta o'sha Borisov kitob bordi, Junior Radio Lyubitseliga qo'limga tushib qoldi. Rus tilini bilmayman absolyut. Men nima qilaman? Maksimum rasmlarga qarayman, boshqa qilaman. Hozir tekst menga yoqyapti-da, uje uydagilardan so'rashni boshlayman. Xo'p, palon narsa so'zi tarjimasi nima boshqa. Xuddi shu jarayonda sizda til uje parallelni o'sha slovarni zapas rivojlanishni boshlaydi. Ingliz tili bilan ham xuddi shunaqa jarayon. Juda ko'p, men masalan ingliz tilida gapirishni bilmayman. Speaking menda absolyutno nol. Lekin istagan kontekstni tushunishim va yoza olishim mumkin. I bu meni sohamda men uchun yetarli daraja. Bundan ortiq darajani men o'zim paka planimda yo'q, masalan, xohlamayman, lekin men kerak bo'lgan taqdirda. Da. Kerak. Chet el kompaniyasiga ishga kirmoqchi bo'lsangiz, kerak. Yo'q, unda ham juda ko'p случайностьlarni eshitganman, masalan, o'qiganman. Ko'p chet el kompaniyalari sizdan именно speaking so'ramaydi.
sizga berilgan zadachani tushunib olsangiz bu bo'ldi. TZni bersangiz, pochta orqali ham gaplashib turib, siz tushunib olsangiz bo'ldi kontekst. Keyin menda yana bitta savol bordan, maktab anaqasi bor-ku mavzusi. O'sha maktab mavzusidan keyin bilsangiz, osmondagi bolalarda remont qilib topshiradi, pulini ola olmaydi-da, tuxum qo'yib ketadi. Sizda ham mana shunaqa narsa bo'ladimi, nimadir topshirasiz-da, ertadan keyin bular menga nimadir qiladi deb turib, qanaqadir o'zingiz uchun joy ochib qo'yib, o'sha bergan narsangizdan. Atayang kasib qolmoqchisiz? Yo'q, unaqa narsa bo'lmaydi. Yo'q, u narsani qilmayman men. Chunki o'zi masalan o'chirib qo'yish mumkin-ku agar pulim bermasa, dastur. Pulingizni bermasa, uqlatib ketsa nima qilasiz? Qaysi tomonda liga mumkin? Bu pulingizni berib ketmasa, birinchidan rozi bo'lish varianti ham bor. Ikkinchidan haqiqatan kasal qoldirish imkoniyati ham bor, lekin bu har doim ham ish bermaydigan narsa, chunki siz motiv bilan qilasizda, gemoroy oxirida boshlanadi. Uje klinikda topshirayotgan vaqtda biz shu paytda siz ulgurmaysiz. Lekin agar serverlar yoki boshqalar siz tomonda bo'lsa, da sizda imkoniyatingiz bor, bemalol o'chirib qo'yish boshqaga. Lekin buni o'zi bitta problema. Chunki bizda hozircha men o'ylayman, masalan, o'z-o'zini band qilish boshqa holatlarga kiritildi, lekin fuqarolik shartnomalari bo'yicha bizda ozgina muammo bor. Masalan, sud proseslari normal ishlamaydi sizni himoya qilish uchun. Yoki siz masalan oddiy tilxat yozib bersangiz ham, siz obязательно uni borib notariusdan o'tkazishingiz kerak. Bu уже bosh og'riq. Shuning uchun ham bu ko'p holatda bizda 90% holatda ishlamaydi. Ortiqcha nima? Qaysi shartnoma bilan ishlash noqulay, a? Da, shartnoma bilan. Og'zak shartnoma qo'ygan ancha udobniroq. Ha, siz nimaga bizga ishonmayapsizmi deydi? Yo, teskasi boshlaydi o'zi. Nabora shartnoma qilish oson bo'lishi kerak. Og'zak shartnomada ham sudga bersa bo'lsa kerak. Og'zakda guvoh keltirish kerak. Bu juda qiyin u. Siz uje undan voz kechgan. Guvoh keltirish kerak. Voz kechib tashlaganingiz osonroq. Bitta erkak nima deydi? Ovoziga to'g'ri keladi, ikkita ayol ovozi, shunaqami guvohligi? Ikkita ayol guvohligi bitta erkak guvohligiga teng. Shunaqami? Yo'q, faqat bizda xayriyatchilik bunaqa narsa yo'q. Tushundingizmi siz nima aytgan? Siz tushundinglar zulayam, to'g'ri. Mana o'zbeklik ingliztasizmi? Siz korrektorizni ham qilgansiz, to'g'rimi? Da, shunaqa. Korrektorizni ham sotorgansiz. Yo'q, sotilmagan, u Zinfocom tarkibiga o'tkirilgan. Orada ancha shug'ullanib qoldi shekilli kompyuter lingvistikasi bilan. Da, ancha shug'ullandim bu narsa. Keyin tashlab qo'ydingizmi? Yo'q, o'zi oldindan qiziqib. Men sizdan eshitib bu umuman shu soha haqida tipa o'rganib ketdim. Men shunaqa soha borligini bilgandim-da. Keyin o'shanda o'rganganim o'yladim. Yana kompyuter lingvistik, o'zbek kompyuter lingvistikasini rivojlantirsa o'zimiz kod o'zbek tilida ham o'zbek tilida yozsa bo'ladi. Dasturiy ta'minotlar birochi qilsa bo'ladi. Yo, uni tilda kod yozish deb tushunmaslik kerak. Baribir qaysidir asosi bo'lib beradi-ku. Kod yozish bu asosan baribir qaysidir standart tilda bo'lgani yaxshi. Masalan, 1S bor, rus tilida yozishingiz mumkin. Yana rus именно kirilchada yoziladigan dasturlash tillari ham bor. Lekin ular statistika qarasangiz, ular hatto o'sha toplar ro'yxatiga umuman yaqinlashmaydi hech qachon. Bu standartdan qochish, naqros standart dasturlash tili o'ylab topgan yaxshiroq. Lekin lingvistika juda muhim va nima uchun kerak? Birinchidan oddiy user interfeyslarining o'zi. Masalan, foydalanuvchi interfeysiga men ko'pincha menda qiynaydigan narsa, siz o'zbek tiliga buni qanaq qilib tarjima qilib berasiz. Eng katta muammo masalan, ayniqsa zamonaviy narsa bo'lsa. Scroll degan so'zni kimdir menga o'zbek tiliga tarjima qildi. Scrolling da, masalan, g'ildiratish. Yo'q, bu juda ham ko'p terminlar bor bizda. Masalan, aniq siz kontekstga yedira olmaydigan ba'zi tillar bor, standart buni o'zini kelib chiqqan tilda qoldirish kerak masalan. Yana bir o'zbek tilidagi eng katta muammo bor, bu o'zbek tili balkim bu narsa tanqidga ham uchrarman, lekin juda ko'p tillardan chatishma bo'lgan til. Hozirgi o'zbek tili. Ko'pchilik til shunaqa-ku, ko'pchilik til. Yo'q, masalan, o'sha ko'p so'zlar bizda fransuz tilida ham kelib chiqqan, masalan, yoki fors tilida ham arabchadan bor, masalan, arabchadan kelgan. Yo, bizda masalan rus tiliga o'tib, rus tilidan bizga qaytib kelgan so'zlar bor, masalan. Rus tilida 2000 ta turkiy so'z bor. Ha, masalan, ishton degan so'z, shtani. Bu narsa bizdan o'sha turkiylardan rus tiliga o'tib, qaytib o'zimizga bu narsani sayohatchi so'zlar ham deydi ko'pincha. Yana bir kompyuter lingvistikasini hozir rivojlantirish bo'yicha muammo. Birinchidan bizda tilshunoslar tanqid qabul qila olmayotganda, xuddi men hozir aytayotgan tanqidni, siz vot palon siz fors tilidan kirib kelgan desangiz, sizni bita bilan urushga tayyor ular. Bu o'zbek tili oldin qadim qanaqa millatdansan deb tilshunoslarimiz qandaydir bir xillari bor, rostdan tushunadi nolda. Mana bizda alfavit hali to'g'riga bo'lmaganda, ham bir kun konferensiyaga bordik, bilasanmi, jadidlardikida. Men borganman. Men bor, bizda jadidlar bo'yicha konferensiya bo'ldi-da katta. Shu Eldar aka, yana 2-3 ta turk anaqalari keldi, eski Ubaydulla Xo'jayev, deymi?
Vaydilla Xo'jayevmi deb, o'shani o'g'li ekanmi? Hozir ismi-ismidan chiqib qoldi to'g'risi. O'sha professor, katta akademik menimcha, yo professor akademik o'tiribdi. U turk o'zi, O'zbekistonda tug'ilib, keyin Turkiyaga ketganmi, shunaqa. O'zbekchani zo'r gapiryapti lekin. Bitta bizdan dotsent turdi-da, savol beryapti-da. Qachon turkiy tillar o'rta til ishlab chiqadi turkiy davlatlar o'zi uchun dedi. O'rta til degani hamma turkiy davlatlar bitta tushunadigan til deb. O'rta til qachon ishlab chiqadi dedi. Nimaga qilmaydi? Bizda ilmiy ishlar bor, mana hech kim qaramaydi dedi keyin. Ana professor, ustoz meni kechiring, men noto'g'ri tushunmang, lekin hali alfabetda hal qilgani yo'q. Juda ko'p turkiy davlatlar dedi. Mana kecha ko'rsatdi dedi. O'dagi dedi, anaqani apostrofmi, nima u dedi? Yo'q ku dedi. Alfabet hal qilmagansiz dedi. Men dedi amerikaliklarga o'zbek tilini o'rgataman dedi. Qiynalib ketaman, tushuntira olmayman dedi. Yangi o'zbek alfabetida 6 ta unli bor dedi. Uchtasi qani, eski o'zbek anaqasi 9 ta unli bo'lgan ekan. Masalan, qiz degan so'z bor sarda deyapti-da. Q harfidan keyin i degan tovush. Qanaqa bunaqa bo'lishi mumkin? Bo'lishi mumkin emas. Qiz bo'ladi, qiz bo'ladi deyapti. Qiz bo'lishi mumkin emas. Qanaqa qilib til bunchalik ketdi? Siz alfabetni to'g'rilamay, unli undosh tovush to'g'rilamay, qaysi o'rta til haqida gapiryapsiz dedi. Butun zal turib qarsak chalgandi o'shanda. Zo'r statistika aytaman. Lotingdan kirilgan yoki kirildan lotingga o'tkazish bor, to'g'rimi? Masalan, karakterda xuddi shu funksiya ham bor. Va bu narsa uchun 5000 dan ortiq istisno alohida so'zlar ro'yxati bor. Yo'q, 5000 tadan sex, seks, masalan, oddiy. Bu reali. Yo, masalan, Nexia yoki bula alohida tarjimai holmi yoki tarjimai holmi? Masalan, X ham to'g'ri qaysidir joyda. Lekin siz o'g'irish paytida uni alohida bir masalan qoidaga solishingiz kerak. Aytaman, 5000 ta alohida istisno so'zi o'zi bor bizda. Krilda. Lotin o'zi yana boshqa o'sha bo'y aytgandek apostrof masalasi. Bu juda ham problema narsa. Apostrof bo'yicha bizda alohida Unicode nimasi bo'ladi? 8 dan tepada. Buni yomoni hech bir klaviaturada support qilinmaydi. Shunaqa. Bu juda to'g'ri o'rni faqat copy paste qilib qo'ysa bo'ladi. Tex masalan o'zbek tilida tex deb yozilish kerak, lekin sex deb qo'yiladi, to'g'rimi? Tovushi alida yo'q, lotinda yo'q. Juda tse deb qo'yiladi, to'g'rimi? Da. Va Yandex'da ham nimadir tarjima qilsa shuni qo'yiladi-ku, to'g'rilab chiqish kerak bo'ladi keyin uni. Tellarni olib nima qilib. Va yana bir eng katta muammo bizda grammatika uchun aniq standart shablon yo'qligida. I yomoni masalan bir kimdir aytdi o'sha chet tilini o'rgataman deb-ku. Muammo bizda masalan ishxonada bir vaqtlar bizda alohida o'zbek tili kurslari tashkil etilgan rus xodimlar uchun. Bizda muammo nima bo'ldi? Men haqiqatan bir ikkita darsdan kirib kuzatdim boshqa. Ular uchun biz aniq grammatikani tushuntirib beradigan model yo'q o'zbek tilida. Yoki siz boshqa chet tilik bitta ingliz tilidagi masalan grammatikani olaylik. U yerda vagoni bilan istagan joyda masalan 2000 so'mga ham kitob topishingiz mumkin ingliz tili grammatikasini o'rganib. Xo'p, o'zbek tili grammatikasi uchun kitob qayerda bor? Biz qanaqa qilib oddiy bizda kitob shaklida bo'lmagan narsani biz kompyuter lingvistikadan umid qilishimiz kerak. Masalan, nimasi bo'ladi? Kompyuter lingvistikasida juda ko'p narsalar bor. NLP, NLU degan narsalar bor masalan. Ya'ni odam tilini tushunish. Kimlar agar Alisa bilan suhbat qilib ko'rgan bo'lsa, Alisa sizga suhbat jarayoningizni tushunadi to'g'ridan-to'g'ri. Siz nima xohlayapsiz, siz qanaqa kontekstda gapirayotganingizni. Lekin bu narsalarni siz yedira olishingiz uchun kompyuter lingvistikada sizga to'laqonli bu yoqda avval asos bo'lish kerak. Aniq standartga solinmagan tilni siz qanaqa qilib lug'at bo'lish kerak, qanaqa? Yo'q, lug'at emas. Umuman grammatik qoida bo'lish kerak birinchi navbat. Lug'atni o'zini hal qilasiz. Mayli, lug'atni o'zi ham bizda alohida bitta muammo. Lekin grammatikani o'zi undan-da kattaroq muammo. Lekin men masalan ChatGPT-ga yozaman, o'zbekcha yozganimda ham ChatGPT shu 4 hoz ChatGPT 4 o'mi degan ham chiqadi. Shunga ham o'zbekcha yozganimda men bir marta o'shanqa voqea bo'ldi. Ertalab turganimdan keyin shu ish borasini nima qilib yozdim. Uyqusirab yozganman-da. Javobni yozyapti-da. Keyin so'rovimni copy paste qilib narsa qo'shaman deb so'rovimga qarasam, 9 ta so'z ishlatganman taxminan. Hammasida kamida 2 tadan xato yozganman. Unli harflarni adashtirib o'rganman narsalarni. Lekin tushungan. O'zbek tilida yozdim. Ba, tushunadi. Unga nimadirlar qilishdi-yu, nechtadir 4000 tami, bir necha mingta so'z tashlab berishdi. Yo'q, men hayron qoldim u meni tushunganiga. U meni tushunganiga hayron qoldim. Hozir alohida o'zi menda ham savol turibdi, ChatGPT tushuncha ma'lumotni o'zi qayerdan olayotgani o'zbek tiliga, chunki eski masalan Dovon davlatida bor, bizdagi kimdir bilgan bo'lsa, o'sha markaz o'shalarda bo'lgan. Buxoro hududidan o'shanda. Juda kam informatsiyali mamlakat-da, masalan, eski qadimiy mamlakatlarda. Men daje sinov uchun so'rab ko'rdim. Menimcha uchi hamma tilda qidiradi-da. Tarjima qilib beradi. Tarjima degan so'zlari yaxshi chiqadi. Tarjima Hikmat aka aytdi-yu, men nimadir qildim dedilar-yu, bir 8000 talikmi o'zbekcha ruscha lug'at tashab berdim dedi ChatGPT-ga.
keyin Hikmat aka o'zlari anaqada ChatGPT'ning o'zbekchasini ham qilishganku ko'rsangiz. U masalan odatiy bilan o'shani o'zbekchani ishlatsang, buni o'zbekchasi ancha yaxshi-da. Endi men bir anaqa bo'lib qoldi, ko'p ishlatmay qo'ydim. O'sha payt normal razda 4 bilan o'sha o'zbekchanikida juda katta farq bor edi. O'zbekcha ancha yaxshi edi. Endi juda akademik masalan. O'zexpert bunda nima? Ha, da. Nima ma'noda? Manchiraga men grafik uchun ideya so'radim-da. Hozir bitta sizdan narsa so'ramoqchi edim. ChatGPT'dan infografika uchun ideya so'radim, rasm ko'rinishda u budib. U menga kod tashladi. Kodni sekundda tashladi u. Ye, to'xta dedim. Menga qara dedim, menga dedim, bitta saytni linkini tashladi dedim, mana shu saytni dedim. Xuddi shu saytda qildim, menga kod yozib ber boshidan oxirigacha dedim. Boshqa saytlarni ham oldim, mana bunaqa narsalarni ham qo'shdim. Men tushunmadim u oxirida nima qilib berganini, lekin u menga sekundlarda kod qilib beribdi. Demak, men IT ni bo'lmayman bilib, to'g'ri zapros bersam, beraveradi ChatGPT. Na, shunda u IT'ni sindiryaptimi? Kasbini olib qo'ydimi? Yo'q, sindira olmaydi. Chunki vaqtini tejayaptim ularni yo. Yo'q, bu yerda dasturlash tili bosqichlari bo'yicha qaraydigan bo'lsangiz, siz eng yuqori bosqichda turibsiz. Masalan, shunaqa tushuncha bor, low level yoki high level deydi. Masalan, Python dasturlash tili bu high level dasturlash tili. Ya'ni inson tiliga yaqinlashgani sari u yuqori etapga chiqib kelaveradi. Bu degani siz ChatGPT'dan hozir eng yuqori etapdagi dasturlash tilini ishlatayotgan bo'lishingiz. Sotalashtirilganda hamma narsalar, to'g'rimi? Optimallashtirib, eng qorashga qo'lini yetmaydi endi odamni demoqchi, qorashni qilmaydi. Yo'q, lekin naoborot low level bo'yicha mutaxassis endi kengroq kerak bo'ladi. Junior ko'proq kerak bo'ladi shunda. Yo'q, junior emas, low level deganim bu eng quyi. Masalan, siz apparat uchun yozadigan dasturlash, u alohida dasturlash, masalan, hozir paytda Rust bor, C dasturlash bor, C++ yoki assembler bor, bular apparat qismida ishlatiladi. Lekin yuqori etapda, masalan, boshqa xo'p, haqiqatan ChatGPT klonlab berish mumkin, saytlarni boshqa qilib berish mumkin, lekin bitta holat ham bor. U insonchilik ideya qila olmaydi har doim. Kreativ emas. Kreativ emas, resurs menejmentlari bor bu yerda. Siz shunchaki saytni yasash muammo emas, uni ertaga predvideniyasi bu alohida bitta masala. U ishlatadigan resurslar, masalan, serverlar arzon turmaydi. Masalan, ChatGPT dagi men bilishim bo'yicha har bitta zapros so'zi deyarli 1.5 litr suvga teng keladi. Sovutish tizimi uchun. Masalan, bu narsaning o'zi bor. Baribir kreativlik iskusinchilikda faqat yo'q. Lekin obuchenie uchun zo'r deb o'ylayman. Lekin dalishi masalan ketadi-ku, hali rivojlanadi-ku bu tema. Men nima uchun savol berdim? Men tasavvurimda, bu prosta o'zim tasavvurimda, ertaga IT sohasi, balki boshqa sohalar ham shunaqa darajaga keladiki, ular endi o'tirib yozmaydi, ular specialistligicha qoladi va u kasb yo'qolib ketmaydi. Ular o'tirib yozishdan ko'ra ko'proq kontrol vazifasini bajaradi IT-shniklar, ya'ni teza beruvchi. Teza beruvchi, to'g'ri teza berganiga qarab uni klassifikatsiyasi tam belgilanadigan bo'ladi. Siz bitta zo'r mavzuni ochdingiz hozir. Bu koder va dasturchi. Siz aytayotgan narsani koder deydi. Bu ya'ni faqatgina kod yozadigan odam. Ko'p joyda agar ingliz kontentlarda e'tibor berganmisiz, programmist alohida programmist deb aytadi, lekin koder deb alohida. No code. Ikki xil narsa. Bitta narsa ham bor. Koder va programmist alohida. Programmist bu muhandis. Kodsiz programmalashtirish degan tushuncha ham bor, men ko'rib tintib qoldim. Da, no code u yana alohida masala, lekin koder deydi, bu faqatgina o'sha unga tayyor hamma narsa yedirib olib kelib, zadachasan, mana bu narsani qilishing kerak degan narsa olib kelinadi, xomashyo, o'shandan ter beradigan odam koder. Lekin u ideya qila olmaydi, masalan, muammoni aniqlay olmaydi. U maksimum o'sha kod yoza oladigan odam. Dasturchi bu injener. Eh. Koderda ham yaxshimi shunda? Koderda ham oyligi yaxshimi shunda? Bizda hozir farqi yo'q. Ikkalasi ham bir xil. To'g'ri. Bizda farqi yo'q. Men Pythonni o'rgansam, kod yozishni polnischu, o'rgan polnischu emas, endi vot yoza olaman. Nimadir qildim, qayerdadir nimadir chiqyapti, to'g'rimi? Men hozir dasturchi emasmanmi shu? Yo'q, qarang, kod yozish muammo emas. Yo'q, kodda hamma yozishi mumkin, lekin uni arxitekturasichi. Siz masalan, sizga xo'p ChatGPT tayyor kodlarni generatsiya qilib berdi ham deylik. Siz uni qayerda, qaysi maqsadda ishlatishni aniq bilishingiz kerak-ku, masalan, ikkita faylda ikki xil kod yotibdi, ikki xil funksiyalar yotibdi masalan. Siz uni qayerda birlashtirishni bilishingiz kerak. Bu arxitektura uje. Bu dasturchi qayerda o'rganadi buni? Yo, masalan, kod yozishni o'rgatadi-ku ko'p joylarda. Aynan injineringni qayerda o'rgatadi? Injinering o'sha foydalanuvchi bilan bo'ladigan tajriba. Farosatga bog'liq. Ao, farosatga bog'liq o'sha injinering, to'g'rimi? Farosat, farosat. Ehe. Bandasiga masalan, ha? Mening ham savolim anaqa. ChatGPT aytdi-ku, nodiram. Kundan-kunga yaxshi bo'lib ketyapti hozir chiqib.
O'zimiz yordam beryapmiz. Qattadir, qattadir o'qigandim. Uni oxiri agar u sun'iy intellekt odamlar bilan urushib bir nima qiladigan bo'lsa, oxirgi to'xtatish varianti yadroviy bombani portlatish ekan. Svet o'chmasa ular to'xtamas ekan, xullas. Yo'q, birinchidan hozirgi shunaqa narsa. Nima tushunmay qoldim. Qachon aytdingda? Yo'q, agar endi u ham sun'iy intellektga bog'liq-ku baribir. Bu prosta yoki aloqasi yo'qmi? Bu yo'q, bu hali sun'iy intellekt emas, bu matematik model, birinchi navbatda. Lekin sun'iy intellektdan ancha oldindan qo'llanib kelgan-ku o'yinlarda, boshqa narsada. Yo'q, o'sha aytaman, ular sun'iy intellekt emas, matematik model. Ya'ni oldindan aniq hisob-kitob qilib berilgan ma'lumotni sizga qayta obrabotka qilib beradi, xolos. Faqatgina ko'p har xil versiyalardan foydalana oladi. Da, yoki aralashtira oladi bir-biriga, masalan. Ya'ni ularga serial beriladi, qanaqadir o'sha serialdan sizga natija chiqarib beradi, xolos. Bu shuning uchun matematik model deb ataladi. Agar siz chista sun'iy intellekt demoqchi bo'lsangiz, bu inson intellektiga aniq nima desa bo'ladi, bir yaqin holatda bo'lishi kerak. Siz masalan ertalab turib, bugun men nima qilishim kerak degan narsani o'ylay olasiz. Realni aytganda, u ham o'ylash kerak. Da, u ham o'ylay olish kerak. Siz ba'zi paytda masalan kreativ ideya qilishingiz mumkin. Yo, ba'zi odamlar bir vabshe nima desa bo'ladi, eng rasvo ideyani qilishi mumkin. Bu narsa inson ehtimolida bo'ladigan narsalar. Faqat iskustiniy intellekt u darajada emas. Kutubxonachi bilan yozuvchiga o'xshar ekanda. Xuddi shunaqa. Mana ChatGPT kutubxonachi, hamma narsani biladi, o'qigan, aytib beradi, lekin yozuvchi bo'la olmaydi u, tipi asar yoza olmaydi. Yarata olmaydi ham. Bor narsadan qilib ko'rsatib bera oladi. Hozirgi paytda biz aytayotgan iskustiniy intellekt degan narsa bu xuddi shu levelda. Masalan, dasturlash bo'yicha kitob kerak desang, kutubxonachi boradi, men buni olib o'qi deydi. Lekin dasturlash bo'yicha masalan kitob yoza, boshqa narsa bo'yicha kitob yoza olmasligi mumkin. Masalan, men data uchun katta bitta data tashladim-da unga. Endi nima deydi, ma'lumotlarni tashladim Excel variantini. Imanga u 6 7 ta kriteriy bo'yicha tahlil qilib berdi-da. Shunda. U juda tez qildi-da bu narsani. Deman da bo'ldi. U mayli, men unga tushunmayman. Bemalol bo'lib qoldi. Sora bor-ku, Sorani ko'rgandir. Soraga tushunmayapman qanaqa ishlaydi. Hali ko'rmadim. Unga gapiras, video yasa beradi. Twitterda videolarini ko'rdim, ajrata olmaysiz. Real narsadan ajrata olmaysiz rostdan. Prosta ishlatdingizmi yo'qmi? Yo'q, hali chiqqan yo'q, hali. Testviy rejimda qilingan narsalarni ko'rsatyapti. Yo, unaqa ham bor, masalan, this people not exist degan ali bor, sayt bor, ko'rsanglar. Prosta saytga kirsangiz, faqat sizga rasm ko'rsatadi, xolos, bir dona. И saytni yangilasangiz, yana boshqa rasm ko'rsatadi. Ya'ni konkret odamni rasmini, lekin u odam hayotda mavjud emas. Prosta generatsiya qilaradi. I or not degan sayt orqali ham, have degan sayt orqali ham ko'rib olsa bo'lar ekan buni. Have sketch qilib qo'yganman o'zimga, Google rastrenya qilib. Qayerdadir rasm ko'rib qolsangiz, o'ng tomonda o'sha haft ustiga bossangiz, tekin сразу sizga yozadi, AI generatsiya qilganmi buni yo'qmi. Videolarni ham qila oladi. Endi hozircha aytayapman, bu qanday aniqlaydi ular bilmadim. Berilgan ma'lumotlar, o'sha o'qitilgan ma'lumotlar bo'yicha qilyapti, xolos, lekin o'zicha nimadir kreativ ideya qilib chiqish, bu hozircha baribir inson ehtimoldagi narsa. Qarash hali ver sindirish qiyin, to'g'ri? Sun'iy intellektni bizda bir xillar aniqda o'ylay bilasanmi? Robotmi bir narsa? Bir kuni taksida ketyapman. ChatGPT'da nimadir yozdim, telefonda gaplashib qoldim, ChatGPT nima keyin? ChatGPT nima o'zi biladi, sun'iy intellekt dedim-da. U nima u biladi, anaqami, robotmi? Gaplashasizmi, javob beradimi deydi-da. Yo'q, mana telefoningiz ichida bo'ladi, bering sizga ochib beraman. Qo'ying kerak emas deydi. Yo'q, man seriozni ChatGPT'ga har safar yozgan vaqtim assalomu alaykum, menga yordaming kerak. Tuyotayotgan vaqtim, rahmat kattakon, katta yordam berding, maladeys deb qo'yaman. Ertaga robotlar masalan bosh ko'tarsa-da odamga qarshi kurashsa, mani tegmasligi uchun. Bunga tegmanglar, bu yaxshi muomalada bo'lgan ma'mulan deish uchun. Lekin yaxshi gaplashaman. Sensirab yozar ekanman men. Men ba'zida sizlar, ba'zi sansirab, lekin muomala bilan. Iltimos, domladan so'rayotganda, bera olasanmi? Bera olasam, imkoning bormi? Nimada bo'laman, iskustiniy intellekt haqiqatdan odam darajasiga yaqinlashadigan bo'lsa, shunaqa ehtimolga chiqish kerakki, masalan, qora kvadratmida 2.5 million dollarga sotilgan rasmlar. Iskustiniy intellekt ham shunaqa ahmoqlik darajasiga chiqsa, men o'shanda bir odamga yaqinlashgan bo'ladi deb o'ylayman. Anaqa narsa bo'ldi-ku, bitta. Avatarkalar sotildi, nimadir-da. Orada bir yomon trendga tushib ketdi. Ha, Eminem ham sotib oldi-ku. 50 million dollarga.
NFT ham shunaqa bo'lib ketdi. Bir trendga tushsa hamma million dollar bir narsa NFT yasalib ketdi. Yo'q bo'lib qoldi hozir. Qani NFT rostdan? NFT yo'q bo'lib ketdi. Hatto mana o'sha maksimum o'sha TikTokdagi o'xshagan video generatsiya qiladigan bo'lsa, demak ChatGPT kimdir sotaman, sotaman bo'ladi, masalan o'sha ahmoqona nimadir Chingiz leveliga chiqsa masalan. Ya, keyin mana eng muhim savol bor-da, sotsialni setlar bizni kuzatadimi masalan Google, Facebook, там Meta endi o'pshi. Da. Masalan, qanday kuzatadimi, qayergacha kuzataman? Siz endi ichida yuribsiz-ku, zarar texnikadan bilasiz. Internetda tekin bo'lgan hamma narsa qopqon. Bizni qayer qaysi darajagacha kuzatadi va deylik, xohlab qolishsa, o'sha kompaniyadagilar nimalar qilishi mumkin masalan, o'sha danniklar bilan? Facebookda men bilishim bo'yicha shunaqa ma'lumotlar bor, hattoki odamlar xotini bilan qachon qo'shilishigacha. Qayerdan biladimi? Prosta ishtada. Mikrofon boshqalar hamma narsaga endi Facebookda gaplashmasa kerak. Xo'p, mayli, qara. Avtomatik ravishda yozib olinish degan masala bor. Lekin uni o'sha aynan o'sha nuqtani qidirib topish degan masala bor. Algoritmlar qarang. Masalan, chet eldagi saylovlarga e'tibor bering. Saylov oldi, masalan, o'sha saylovda chiqadiganlar xalq dardini gapirishni boshlaydi. Bu narsalar o'sha mana big data sotgan ma'lumotlar orqali aniqlanadi. Okay, big data analizi. Da. No, bu sotsial setlardan ochiq prosta odamlar yozayotgan kommentariyalardan ham bo'lishi mumkin. Ne fakt? Yo'q, qarang. Facebook uni oddiy odamga sotmaydi hech qachon ma'lumotni. Lekin tasavvur qiling, masalan, Facebook umuman olganda bir kunda sarflaydigan elektr energiyasi uchun siz qolgan yer aholisini masalan elektr energiya bilan ta'minlasangiz bo'ladi bir kun davomida. Bu juda katta energiya sarfi. Xo'p, u xarajatni qayerdan qondiryapti? Shu savolga kimdir javob bera oladimi? Reklamadami? Reklamada hech qachon qolmaydi. Agar reklamadan qondirilgan bo'lgan bunaqa platformalar yetarlicha turibdi. Bu yerda sizning ma'lumotingiz, sizning interesingiz yig'adi. Masalan, vot mana ko'pchiligimiz bu yerda Facebook orqali tanishganmiz. Demak, biz o'zimizga o'xshagan grobinni odamlarni qidirib topganmiz. Biz algoritm orqali. Boshqalarda ham xuddi shunaqa o'zingizga pluslarni topgan. Da. Bu bizni qiziqishimiz orqali. I bu narsa yaqinlashtiradi, big data xuddi shu ma'lumotlarni yig'ib boraveradi. Buni barchasi o'sha sotiladigan ma'lumotlar uchun qilinayotgan ishlar. Nimagadir mana shu narsadan o'zbeklar qo'rqmaydi. Chet elda janjal qilishadi, ma'lumotlar chiqishib ketishidan qo'rqadi. Yo'q, baribir menga o'zbeklar qo'rqmaydi. Qo'rqmaydiganday tuyuladi. Yo'q, qo'rqish, menimcha foyda, endi qo'rqish yoki bundan qochish foyda bermaydi. Bundan avvalo unumli joyda foydalanishni o'rganish kerak bundan keyin. Siz uje o'zingizda immunitet shakllantirishingiz kerak maksimum. Siz endi qochib qutula olmaysiz kuzatishlardan, lekin siz qanchadan harakat qilishingiz mumkin maksimum informatsiyani siqishga. Men kartamni to'ldirmayman-da uncha-muncha joyga. Atak qolganda farqi yo'q menga. Foydalanuvchilarning ma'lumotlari ham bizda O'zbekistonda ham ko'p sotilar ekan-a? Da, juda ko'p sotiladi. Shu anaqa darmon telefon raqamlari bilishim bo'yicha. Ha, telefon raqami. Telefon raqami, mana masalan, ba'zi joylarga, допустим, nakapitelni ochaman deb o'rnatgan bo'lsang ham, o'sha danning sotilishi mumkin ekan, misol uchun. Prezident uzdan SMS keladi menga. Ijtimoiy tarmoqlarimiz anaqa-anaqa. Qayerdan nomeringizni? Yo, ularda, yo'q, ular alohida o'zini shu ular o'xshay hammaga jo'natadi. Ularda 5 millionga. Ular kompaniyadan sotib oladi. Da, da. Da, ularning alohida imkoniyati bor, lekin boshqa masalan, shaxsiy raqamlardan kelayotgan narsa 88 88. Mana shu raqamlardan keladi. Aksiyada qatnashing, qattiq o'yin nomerimda. Ey, u kuni ko'rdim, Twitterda qo'shgan ekan, Telegramga ism familiyasi bilan palonchi, pistonchi, palonchi o'g'li, sizni mana bu tomonda yashayotgansiz, mana buncha soliqdan qarzingiz bor ekan, shuni to'lab oling deganda to'lov knishkasigacha beryapti-da pul to'lashgan. Ism familiyasi turibdi-da, mani danim qanday oldi deyapti. Именно menga qanday jo'natdi buni keyin? Odam qanday meni topib jo'natdi deyapti. Mashinik bo'lganmi yo'q? Mashinik. Hech qanaqa qarz yo'q mol-mulk. Umuman mol-mulki yo'q nomida daje. Men bitta narsani bilaman, masalan, davlat tashkilotlari odamlarga targ'ibot qilish uchun yoki ma'lum bir qanaqadir SMS xabarnomalar yuborish uchun firmalardan xizmat sotib oladi, tender o'tkazib. No, u tenderda qatnashayotganlar, men Beeline bilan Ucell qatnashmaydi unga. Levy qanaqadir kompaniyalar qatnashadi, o'sha kompaniyalar tipa kafolat beradi, shuto nechidir mingta odamga bu narsa tarqatilishi haqida. Yo'q, davlat tashkilotlarida hozircha ma'lumot sotib olish holati yo'q bu narsa. Prost tender o'tkazadi, SMS yuborish uchun tender o'tkazadi. Birinchidan SMS yuboradigan kim bor O'zbekistonda? Play Mobile. Siz o'zi 2 dona emas, 3 dona provider bor xolos, SMS yubora oladigan. Siz qanaqa qilib unda tender yuborasiz? Nima tender o'tkazib bo'ladi-ku? Tender qilib, tender o'tkazishadi ular? Yo'q.
Men ko'rganman tender. Usluga uchun tender o'tkazadi. Uslugani o'sha provayderdan sotib olib, nimadir qilishadi. Kimdir o'rtada turib yuradi, короче. Men hozir nomi esimda yo'q, kimlar yutganligi, qatnashganligi, no Beeline, MTS, masdi. Boshqa qanaqadir kompaniyalar edi ular. A, yo'q, aytayapman-ku. Provayderlar bo'lganda siz aytganingiz. Play Mobile degan provayder bor, o'sha SMS bo'lish uchun ishlaydi, lekin ular haqiqatdan o'sha alohida ular ham aloqasi bor, masalan, Beeline yoki chunki katta potokdagi SMS-larni boshqalarni to'g'ridan-to'g'ri siz bo'lib yubora olmaysiz hech qachon. Uni maksimum kompaniyada shunaqa imkoniyat bor, xolos. Katta o'sha birdaniga millionlab foydalanuvchiga yubora olasiz. Da, yerda millionlab haqida gap ketadi. Lekin ko'proq masalan 3700 dan keladigan o'sha Play Mobile o'zidan keladigan alilar bu gos uslugalar deydi, o'shlardan keladigan SMS-lar. Bular shubhali emas, bular ko'p holatda siz normal ma'lumotingizga yoki sizga ishonchli informatsiya keladi. Alaykum va o'sha 8700 yo'q, boshqa shunaqa raqamlardan keladigan holatlar, bu уже подозрительно sizning ma'lumotingizni. Chunki men ko'p eshitganman, masalan, haqiqatan taksi firmalari yoki boshqalar telefon raqamlarini sotib oladi degan informatsiyani eshitganman. 8700 kimga deydi ishli? Uni topish qiyin bo'lmasa kerak. Uni topish qiyin emas. Qarang, bu yerda SMS qanaqa yuboriladi? Alohida o'rtada bitta shluz uskuna turadi. Unga istagan o'sha shluzni временно arendaga olganlar, uni o'zini zaprosini tashlayveradi. A shluz maydalab yuboraveradi ma'lumotni. Shuning uchun siz istochnikni aniqlaganingiz bilan ham foydasi yo'q. Baribir u javobgarlik shluzni arendaga berayotgan odamda emas. U baribir u buyoqdagi o'sha ma'lumotni yuborayotgan odamda qoladi. A ungacha hech kim qidirib bormaydi. I odamlari o'zi ham bu narsani talab qilmaydi. Odamlar talab qilganda ham qachabi topsa bo'lardi. Ya'ni bizdagilar yomon-ku pasportlarda ham masalan o'zimizamda tashlayveramiz. Kvartiraga agar so'rasa pasport rasmga olib tashlayveramiz. Tashlayveramiz. Hamma narsasi ko'rinib turgan jishir ham bor. U bilan любой narsa qilish mumkin-da. Yo'q-a. MyGo-ga ham kirsa bo'ladi. MyGo-ga kiradi. Hamma narsangni oladi. Hamma ma'lumotingni olish mumkin MyGo-ga kirib. MyGo-da nomerga kod yuborish so'raydi-ku baribir. Xo'p, допустим, OneID-dan ro'yxatda o'tmagansan. OneID-dan ham kirib o'tadi-da, sen bo'p. Kiradi, xolosa kredit oladi. Identifikatsiya qila olmaysiz baribir. No, ma'lum joylarga ishlatsangiz bo'ladi. Har holda menimcha skamerlar uchun eng zo'r ma'lumot manbayi bu. Hozir paytda o'sha kartadan pul o'g'irlaydigan uchun. Mashiniklar ham telefon nomerini qayerdan oladi? Kimdandir sotib oladi-da, danni deb. Nomerni qayerdan biladi? Hozir ko'p narsa joylarda zo'r qilishgan Face ID o'rnatib qo'yib yoki sizda pasportni o'zingiz ushlab turib birga qo'yishingiz kerak. Mana shu narsa zo'r yechim qilishganmiz. Banklarda ham kredit olish uchun yoki boshqa narsa uchun. Bizlarda o'shanaqa gap bor, masalan, qulaylik va xavfsizlik bir-biriga paradoksal teskari yuradi-da. Masalan, qancha qulay bo'laversa, ilovalar to'lamasin, uni xavfsizligi ham shuncha nima deydi, tushib ketaveradi-da. Xavfsizligi qancha oshaversa, u qulayligi tushib ketaveradi. Bu muvozana tutish harakat qilib, harakat qiladi-da. Shuning uchun zo'r-da, masalan, mayajozlar bu bo'yicha menimcha eng zo'r yechim. Chunki birinchidan juda tez ko'ra identifikatsiyadan o'tkazadi, yuzingiz bo'yicha masalan, uje sizning tirikligingiz boshqasi aniqlab beradi. I raqamli imzo sifatida ham yaxshi deb o'ylayman. Keyinchalik ham masalan bu narsa prodvijeniya qilinsa, bu даже masalan yillar boshida palomaydi kimdir e'tibor bergan bo'lsa, palomaydi ham taklif qilindi. Hozir u bo'yicha ham razrabotka ketyapti. Metroda kimdir ko'rgan bo'lsa, kaft orqali to'lov qilish. Oo, kaft orqali? Da. Chip bo'ladimi qanaqalar yo barmoq izi bilanmi? Yo'q, prosta sizning qon tomirlaringiz. Inesit qilib qoladi. Yo'q, hech qanaqa siz obichni qo'lingizni bir marta ro'yxatdan o'tkazasiz, bo'ldi, shu bo'yicha. Qo'lingizmi? Yo, u agar Cartesa Plus bo'lsa-da, bo'lmasa. Yo, hozir qarang, brasletlar bor o'zi mana, Humonaga mana. NFC bor, NFC'ni bilamiz. Braslet bor. Yo'q, qo'lga tipa ichiga nimadir o'rnatiladimi yoki qo'l barmoq izi bilanmi? Yo'q, prosta Cartesa ko'rsatasiz. U qani aniqlaydi, mana chiziqlardanmi, nima? Qon tomirda. Qon tomiridan? U ham identifikatsiya bo'ladi har bir odamda. Men anu Vion Etechme degan kompaniyaning direktorini birga umuman o'xshab ketmaydimi? Yo'q, uzr. Qarab podkastini ko'rdim-da, u odam aytdi, chipi bor ekan qo'lda. Nechinchi level o'rnatgan ekan? O'sha chipni ichida hamma plastik kartasi ulangan, kredit kartalari ulangan. Masalan, O'zbekistonda restoranga kirib deyapti, terminalingni ber deb, qo'limni mana bunday tutaman deyapti, to'lov qilyapti deyapti-da. Keyin anu deyapti, kassir endi qo'pam qo'yib qo'yadi. Qatta o'tib pulni. Qo'llarim ichida chip o'rnatilgan ekan. Qo'l duradi, pul o'tadi dedi. Metroda dedi, 3 4 marta metroda ishlab qoldi dedi. Shuna urib o'tib ketyapman dedi. 4 ta axroning melisa turib dedi. Taq ketasiz dedi. Kim? Endi ularga tushuntirishim kerak dedi. 2 soat dedi, nimaligini bu chip bu. Chip desam ishonmaydi. Nima deyapsiz? Deb aytadi. Nima bor? Ko'pchi prikol bor. Rossiyada nima qilishganda do'konda o'tiradigan kassir opa aytadi, deydi, bu har xil robotlarni narsalarni qo'yib qo'yasam вообще hammasini rasvo qor deydi. O'sha kun deydi, bittasi kelgan deydi, kartasini munaq qiladi, pul yechdi deydi. Bittasi qo'lini qo'ydi, pul yechdi deydi. Boshqasi deydi, keldi deydi, ko'zini
Ne kıldı da dedi. Pul içtim de yaptı dedi. Ben bilmezsem, içken bize geri etsem. Yok iflas dedi. 90 bin rublge okulatıp geçti dedi. Ben uzun dolayırım ben dedi. Kayardan bilemem dedi. Kayar bilen pul iç yaptı adam dedi. Ya öyle ki ama şuna çip bize gerekti böyle dedim birinci. Öyle ki cüda kımmat narsa dedi onu. Onun için kendi pasport danıları yan var. Onun için de çip içi de kredi kartası, plastik kartaları hemen danısı var. Qayerga shuna urish kerak bo'lsa NFC bilan shu bilan iloji bo'lsa to'q-to'q urib ketaveradi. Yo'q, bu NFC emas. Istagan odamni, masalan, qishloqdan kelgan odamni qo'lini ham siz to'g'ridan-to'g'ri bir marta ro'yxatdan o'tkazib olsangiz bo'ldi. Avtomatik. Bu narsa O'zbekistonda bo'ladi. Bo'ladi, to'g'rimi? Kutilayotgan qachon? V smisli bo'lgan. Kim qo'limni so'ramadi men? Kim qo'limni so'ramadi? Maqolim o'tsak bo'ladi. Men qo'lingizni so'rasam bo'ladi? Yo'q, qo'lingizda ishlab turadi. Ile paxta ko'rdan. Hozir registratsiya qilsamman, qilsam bo'ladimi? Paxtakorda u 100 ga emasmidi? Yo'q. Qo'l bilan ham. U qayerga registratsiya qilish kerak? Bo'yicha yangiliklar ham chiqdi-ku. O'shalar o'zini yonda bor o'sha. Saytda ishlamasangiz mana yangilikni ham bilmaysiz. Nima chiqdi, nima yo'q. Paxtakorga borib qilamiz. Yo'q, bu uje 6 oydan boshdi bu narsaga. Men ana braslet qilib beringlar deb yalinyapman ana o'zimcha kurtkalarim braslet bilan uraman. U uchun keyin uni qabul qiladigan terminallar ham bo'lish kerak-da, to'g'rimi? Hamma joyda. Endi sekin-sekin bo'lish bo'ladi, bari bu narsalar bo'lish kerak menimcha, lekin men qulay deb o'ylayman. Qarzni kechpachim yarim soat turganingizdan ko'ra kimdir ana o'zim ham faqat naqd pul ishlatmayman, san kartalarda. Men uchun masalan har safar kartani berish va uni pin kodini aytish. QR kod ko'rsatgan. Da. Mayli, ko'p joylarda do'konlar endi plastik terminallarni olib kelgandi. Endi olib kelgandi. Endi hozir buni narsalarini ham qo'yishadi. Yo'q, plastik mayli, klikdan tashiyman bo'lsa, mana shu Toshkentda. Yo'q, klikdan tashlab bo'lmaydi. Men yaqinda Namanganga bordim. Qo'lda jismoniy shaxsdan jismoniy shaxsga mumkin emas-da? Plastik yo'q. Tashib beraman bo'lsam, yo'q deydi. Qonun bo'yicha mumkin emas. Mumkin emas-da o'zi. O'shaning uchun strafiga bo'lsa 1-2 marta. Bo'lmasa uzun klik qo'yib qo'ysin nimadir unda tashlasa bo'ladi. Ha, biz ana qo'yib qo'ydik-ku paymentni. Ularni o'zida vot mana shu yerda savdogarlarning muammosida hech kim paymi biznesga kirib ko'rganmi masalan? Paymi shu narsalarni to'laqonli taklif qilgan allaqachon bu narsaga juda ko'p shirkatlar bor. Adashmasam uzumda ham hammasida bor. Dajma paymida oxiridabda zo'r imkoniyat ko'rdim. Hatto o'sha siz kimdandir tovar olasizda olib sotarsiz, qo'pol-qo'pol aytganda. Siz olib sotayotgan tovaringizgacha o'sha 2-3 kishi birdaniga registratsiyadan o'tsa, menejment qilib beradi. Va shunchada narxi palonchidan olingan, boshqa qilingan narsaga. Kassani o'zi ham bor o'zida. Ularda 2 xil kassa bor. Avtonomni kassa bor. Yo, masalan, biz o'sha avtomatik ishlaydigan to'lov tizimlarida ishlatiladigan yoki shunchaki billing deydi. Kimdir nazorat qilib o'tiradigan kassa turigacha bor. Oxirida siz bemalol bitta QR kodni generatsiya qilib yopishtirib qo'ysangiz bo'laveradi. Bor, bizda odamlarni o'zi masalan elektron pullarga qiziqmayapti. Mana shu yerda nimagadir bizda o'sha mog'or bosgan naqd pul ko'pchilik uchun qiziq. Endi bu manaqa problema bor. Mana endi men bank sohasiga ko'p ana qilayman. Bir ikkita bankirlar aytibdi mana. Raqamli banklar bor-ku bizda, o'sha raqamli bankda ishlaydigan odamlar. Raqam nomini aytib o'tirmayman, raqamli bank. Filial ochyapti-da. Raqamli bank. Filialsiz ishlash kerak-da. Ma'nosi shu. Korzenkada bitta joyda tochkasi bo'ladi. O'sha yerdan karta, telefon yoritib karta ochib berasan. O'shanaqa bo'lish kerak, lekin dushanba kuni deydi, hamma deydi, mana kartadan mobile lovdan to'lasa bo'ladigan narsaga kelib turaveradi deydi, kassani oldiga o'chirib deydi. Odam to'lib ketadi deydi-da. Boshqa joyda filial ochamiz, majburmiz deyapti-da. Raqamli bank. Ha, majburlikdan ochadi. Ha, odam bor, shunga talab bor. O'zi filial anaqada rasxod juda katta. Qara. TBC raqamli bank to'g'rimi? Masalan, TBC ilovaga men kira olmayman, chunki SMS yuborish kerak mening nomerimga kirishim uchun, paroli hozir esimda yo'q. Bilmam, xolos SMS yuborish kerak nomerimga, u topolmayapti nomer. Qarochi boshqa nomer deyapti-da. Men esla olmayman, vroje men 8 yildan beri bitta nomer ishlataman-da. Shu uchun men buni hal qilish uchun operatorga telefon qilsam, ofisga keling deyapti raqamli bank. Yo'q, markaziy ofis bo'ladi, obligatsiyani bitta bo'ladi, boshqa joyda. Bunaqa problema uchun endi endi TBC bilan ham menda xuddi shunaqa bo'lgan. Ko'zingga qarab ochib bersinmi, qila olmaydi. Yo'q, aksariyat aytmoqchi bo'lgan narsa, har bitta chorahada bitta bank filiali bo'lmaydi. Farqi shu, sizda qaysi markaziy joy bo'ladi, xolos. Shu, men Oliver Quiz TBC'da viloyatda bo'lsam agar, bu yerga kelishim kerak. Ayo, har bir viloyat markazida bo'ladi, ha? Ularni o'zini. Men to'g'ri bilmayman unisini, lekin ochishga, qarochi aytadi, TBC emas, boshqasi. Ochishga majbur bo'lyapmiz filial ochishga. O'zi masalan bizda bitta era ketgan fintechda ko'p. Biz qanaqadir 2 ta 3 ta bosqichlardan o'tib kelyapti. Boshqa davlatlar birinchi to'lov tizimlari rivojlanadi, keyin banklar, keyin banklar raqamlashadi, masalan shunda. Bizda tap etib raqamli bank ochilganda, hammada plastik karta va to'lovlar birdan mana qiyga 2 ta 3 ta level sakrab o'tib ketganmiz-da biz. Shuning uchun bizda fintech juda ko'p davlatlardan yaxshi.
Lekin ishlatishni biladiganlar uchun yaxshi. Qolgan qatlam bilan o'rtada ana bo'lib qolganda. Lekin zo'r narsani aytaman. Uzcard tizimi bor bizda, Humo yoki Uzcard bor. Protsessing agar ham IT ham iqtisodiy tomonni bilgan odam bo'lsa, biz Yevropadan 20 yil oldindamiz. Tushunadi. Yaqinda adashmasam eshitdim, Yevropada o'sha to'lov tizimi uchun universal ilova chiqqan. Bir kun o'zida 500,000+ ortiq o'sha foydalanuvchi registratsiyadan o'tgan. Nima sabab? Chunki ularda shu kungacha qaysi sizda Visa kartangiz bo'lsa, o'sha bankka bora olasiz xolos, maksimum qayerdan ochgan bo'lsangiz. Bu undagi operatsiyalar qilish uchun. Bizda naqaror juda ham zo'r universal tizim ishlab chiqilgan. Siz yedini bitta kartani xohlagan bank tizimingizda, xohlagan ilovangizda boshqacha ishlatasiz. Masalan, PSBni kartasini boshqa bankning ilovasiga. Menda 4tam 5ta ilova bor-da, qaysi qotib qolsa, keyingisiga o'tib ketaveraman-da. Yo'q, dunyo bitta bankmi? Faqat o'sha bank bilan ishlaysiz. Faqat O'zbekistonda bor narsa bu. Masalan, ko'pchilik bu narsani men Rossiyada ham bor shekilli. Da, ularda ham bor. Rossiya bizdan ancha bankomat, bankomat emasdi ham. Yaqinda Qozog'istondagi yozib qoldi-da, O'zbekistonga kelganda bankomatdan shu dollarni maydalab olyapti yoki pulni chiqarish boshqa temalarda da aytibdi, O'zbekistonni ancha qulay qilib qo'yibdi, bizdan o'tib ketibdi deyapdi-da. Keyin men eslayapman, rostdan ham Qozog'istonda obmenni punktlar bor, ularda faqat bankni o'zi shug'ullanmaydi bu bilan. Chasniklarga berib qo'ygan obmenni punktlar bor va ular soat maksimum umrgacha ishlaydi. Kechki agar masalan kimdir kelsa chet eldan, kechki samolyotdan tushib kelsangiz, aeroportda o'zida okey bo'lishi mumkin, no yetmay qoldi pulingiz yoki boshqa nimadir bo'ldi. Ko'chada almashtira olmaysiz pulingizni, kuchingiz kerak ertalab kechada. Avzada bankomat topsangiz bo'ldi-da. Типа Toshkentda viloyatda boshqa chemayu, no tipa bizda viloyatda dollar vriyatli kerak bo'ladi. Da, u aytmoqchi bo'lgani, u hayron qolayotgan narsa, kruglosuchni ishlatgan bankomatlar O'zbekistonda ko'pligiga jinnib qolganda. Yo'q, bu aytapman-u, bizda umuman karta tizimi Yevropadan biz ancha oldindamiz, 15-20 yil oldinda. Ular endi bizni darajamizga chiqyapti. To'g'ri, biz boshqa narsada qoloq bo'lishimiz mumkin. Lekin bu temada ancha oldinda bizda bank tizimlari bu juda ham zo'r ishlangan. Haqiqatan bankomatlar ham endi yaxshilansa kerak viloyatlarda. Men chunki yaqin o'zim Namanganga borganim to'g'risi 2 kun naqd pul qidirdim. Majburligimda edi. Birinchidan karta hech kim ishlatmaydi. Ikkinchidan siz bankomatni o'zida ham qanaqa bu narsa odamlarda ham sekin madaniyat balkim rivojlanish kerakmi-kan. Bankomatga borasiz, pul yo'q, absolyutna pul yo'q. Odamlar kimdir bitta odam bor, hammasini chiqarib ketadi. Da, 10 million, 15 million yechib ketadi. O'ziga keraklisini yechib olmaydi. Masalan, maksimum nima kerak bo'lishi mumkin naqd pul. Siz Toshkentda bo'lmasangiz, taksi uchun kerak xolos-da, masalan, Toshkentda o'sha Yandex yoki boshqalar karta bilan ishlaydi. Uni hal qilishmoqchi, mana viloyatlarda rostdan ham banklar universalni chiqarib yuboradi, masalan, bankomatni bir xil dasturlaydi, chiqarib yuboradi. Hamma joyda bir xil bo'ladi, mana limit bemit. Lekin hududga qarab, masalan, uchun limit qo'yish kerak bo'lishi mumkin, boshqa bo'lishi mumkin. Shuning uchun hozir mikromoliyani ko'p rivojlantiramiz deyapti, o'sha viloyatda hududda ochadi, o'sha hududga xizmat ko'rsatadi, mikroqarz beradi. Bankomat qilishga ham ruxsat berish mumkin. Yana boshqa narsalar mana shunaqa. Короче, chekka hududda endi ushlashmoqchi. Endi shahar markazlari ancha yaxshilashdi. 2021-yilda Qarshida bitta joyda bankomat qo'yilgandi. Turardi 2-3 kun o'tganimda, imom bir kun yana borganimda yerda sinib yotuvdi. Bizda bankomatlar ko'tarib ketadigan ham bor. O'g'irlab ketganini ko'rganman. Singan biroz tepib sindirib tashlagan. Yo'q, bizda cheklarni o'zi, men eng achinadigan holim, любой bankomat oldi. Shunchaki bankomat o'zi so'raydi, chek chiqaramayapmi? Prosta odamlar o'qib ko'rmaydi. Yo'q, bosish kerak. Menimcha men o'ylayman, defaultni shunchaki o'chirib qo'ysam, buni dasturiy tomondan yaxshiroq effektivroq deb o'ylayman. Na. Plus. Chunki baribir masalan, menda biror marta situatsiya bo'lmagan, noto'g'ri pul chiqarib bergan. Ishonaman, men qarzni chek so'rayman. Qarzdan so'ragan sizdan bankomatdan isbotlab berish imkoniyatingiz bor, elektron to'lov bo'lgani uchun. Siz bemalol karta historiyasidan uni chiqarib bera olasiz. Nima uchun kerak unda? Chiqib beradigan. Elektron amalga oshirganingiz uchun, no bilmadim, lekin tasdiqlash kerak. Aytos sizda masalan, deylik, chek SMS orqali qaysidir ma'nodagi chek keladi-ku. Ha. Pul ichib oling. Yo, transaksiya raqami bor, siz albatta bu narsa isbotlab bera olasiz, u muammo narsa emas. Ortiqcha bankomat kamerasi bor, vaqti bor, boshqasi bor. O, qarachi shunaqa fintexda gaplashuvdik, olding safar ham endi. Qaytarib qolmasin. Endi yana bitta tochka qolib ketdi, boya boshda aytdim. Mana chaqir aka Uzmoviyda asr cho'v ishlaydilar. Og'riqli joy. Ha, Uzmoviyni mana anaqalarini deydi. Kino kreatorlarimiz bor, juda ham kam barmoq bilan sanab, yomon ko'rsatdi to'g'risi. Lekin juda ba'zi masalan mualliflik huquqini qo'llab-quvvatlaydigan ham juda kam sonli odamlar yoqtirishmaydi masalan. Shuni bir yaqin aytishdi, shu sudni ham berdik, bir narsa qonunni ham qilib ko'rdik, hech qanaqasiga ilojini qila olmadik dedi-da. O'zmoviy hozir qanaqa o'zi? Server qatta uni.
Qanaqa ishlaydi men daromadi bormi shundan masalan bilmadim. Bizda hozir tarif sotib olishingiz mumkin bemalol. Nima? Men oldim bilet oldim. Kirishingiz aytib qo'ydingiz-ku. Ya bitta kino kerak bo'lib qoldi-da. Telegramdan boshqa yerdan. O'zbekchasini topolmadim-da. Rostdan yo'q. Ey, qaysi sinni formatda yo'q. Keyin kirdim qarasam Plyuk qopdi. Ye, o'zbekcham. U mayli, lekin ani Adin ekspertni o'zi normalni pul to'lasa kerak menimcha. Yo, u narsalarni biz olib tashladik, chunki biz qonunchilikda mumkin emasdi. I bitta holat, buni operatsiyadan hozirgi holatgacha kelib chiqishi mumkin. Operatsiyadan biz voz kecha olmaymiz. Umuman men o'zmoviy demayapman bu yerda. Butun dunyo voz kecha olmaydi. Ha, endi kinochi operatsiya anaqadan ko'p tarqatadi o'zi u. Yo'q, bu faqat kinoda emas. Super Mario kim o'ynagan o'yinni? Ha, da. GTA 5 chi? Hamma o'ynagan, hamma krak versiyasini o'ynagan. Yo'q, krak versiyasi emas. GTA 5 hozirgi paytda ofitsialni sotish mumkin emas. Kimdir biladimi shu informatsiyani? Da, da. Nimaga? Undagi musiqalar litsenziyasi sabab, litsenziyasi allaqachon tugagan, endi sota olmaydi. Lekin baxtimizga o'sha piratsiya orqali, qaroqchilik orqali bu narsa saqlanib kelyapti. Dunyo statistikasi bo'yicha 86% o'yinlar qaroqchilik sabab saqlanib qolingan tarixda. Bo'lmasa bular shunchaki yo'qolib ketgan o'yinlar ko'p. Bu qarangda piratsiyani plus tomonida, lekin u kreativani o'ldirib qo'ymaydimi? Yo'q. Nega? Yo'q. Qarang. Birinchidan siz proyektni. Ya mana bitta narsa mana sakangni so'rayman. Uzmovi o'zbekistonliklar uchun zararlimi, foydalimi? Uzmovini bo'lishi. Menimcha obyektivna javob berishga harakat qiling. Obyektivna aytadigan bo'lsam, biz odamlarni qaysidir darajada kino bilan to'ydirdik deb o'ylayman. Masalan, vaqtida tan olishimiz kerak. Televideniya ham boshqa ham biz analogiya bermadi odamlar uchun kino ko'rish uchun. Qaysi masalan xususiy kanal yoki boshqa davlat kanali vaqtida bor narsani masalan perevod qilish berishga harakat qildi. Masalan, oddiy kim bu narsaga premyer keltira bera oladi? Kinoteatrdan telekanal tushdi keyinroq. 1-2 oydan keyin chiqardi baribir. Yo, 1-2 oy emas, u ham har kuni fiksatsiya masalan yoki nimacha bo'ladi? Katta partiyadagi narsani televideniyada haqiqatan professional qilish mumkin, lekin doim emas. Bu narsani o'zmoy qila oldi. Ya'ni odamlarda ehtiyoj bor edi. Masalan, juda ko'pchilik til bilmaydi, til bilmagan sabab o'zbek tilida o'sha kontent ko'rishga harakat qiladi. Va xuddi shu narsada, masalan, o'zmoyi dublyaji professional darajada qilib berdi juda ko'pchilik uchun. Masalan, Slova patsana. Televideniya adashmasam, bu narsani o'zmoyda chiqib bo'lgandan keyin 2 haftadan keyin qo'ydi o'zida. Televizorda qo'ydimi? Yo, boshqa dublyaj bilan qo'yganmi? Adashmasam, yo'q, qayerdadir chiqdi, masalan, televideniyada o'sha narsa o'sha o'zmoydan keyin chiqardi. O'zmoyda dublyaj studiyasi bor hozir. Ha, o'zim dublyaj studiyasi. Qonuniy. Endi bitta nima aytsam, o'zmoyga dublyaj studiya. O'zmoyga o'xshagan kanallar bor-ku, Asl Media, Balobattar. O'zmoyni bitta harfini o'zgartirib ochilganlari ham ko'p. Da. To'lib ketganda ana adashib bosib qo'ysangiz bo'ldi, reklamadan boshingiz chiqmaydi. Da, SEO uchun qilingan. Ya, qarangda mana anaqa bo'lib ketaveradi. Mana hozir Oplay bor, ITV bor, mana reklama bo'lib ketyapti-ku. Media bor. Mana shunga o'xshagan narsalar bor-ku. Mashinalar qandaydir xalaqit bermaydimi? O'zmobil masalan ularni biznesini rivojlanishiga agar ularni o'zi operatsiya bilan shug'ullanayotgan bo'lsa-chi. Siz ularga shunchaki VPN bilan kirib ko'rganmisiz? O'sha saytlarga? Yo'q. Yo'q. Biromatta O'zbekistondan tashqari VPN bilan shuncha kirib ko'ringlar, xolosa o'zingizlardan bo'ladi, lubo odamda. Ular operatsiya qiladimi? Juda ko'pchilik. Televideniyani o'zida ham bor bu narsa. Televideniyamiz ham endi u. Yo'q. Aytaman, hozirgi momentda men O'zbekistonda bu narsaga pozitiv qarayman. Biz auditoriya qanchadir darajada qayiq bu uzmobil shart emas, lubo platforma bo'lsin, pressami, balon, battarmi, nimalar qilib auditoriyani kino madaniyatigacha biz yetkazib olishimiz kerak, masalan. Auditoriya yetib borsa, keyin siz pullik kino ko'rish ham, masalan, hozir masalan bizda mana tariflar platni bo'ldi. Uje odamlar sekin-sekin shu narsaga ko'nikishni boshlayapti. Mancha odamlar yana 2 yil ichida podpiska degan tushunchaga ega bo'ldi biz odamlar. Masalan, uje sekin-sekin eshityapman, ko'pchilik Netflix'dan podpiska sotib olayotgan ekan. Bu narsalar uchun siz avval ularni to'ydirishingiz kerak. Ularda siz azart holatini keltirib chiqarishingiz kerak. Ularda qachon azart paydo bo'lsa, kino ko'rish mazaligini hissa, pul to'lashga rozi bo'ladi. Da, keyin to'lashga majbur bo'ladi. Ungacha siz majbursiz, nimandir qurbon qilishga majbursiz bu yerda. Bu hamma sohada, men aytdim-ku, masalan, aytishniga ham qancha tur muddat o'sha 2 yilmi shunchaki tekin ishlab beryapti-ku. Bu yerdan xuddi shunaqa. Bu yerda masalan aytyapman, kino kreatorlar ba'zi holatda xafa bo'lmasligi kerak. Ba'zi holatda ular uchun foydali ishlaydigan qismlari ham bor buni. Potensial auditoriya shakllanishi uchun kerak demoqchisiz mi, to'g'rimi? Endi mana bir serial chiqdi-yu, Janat serial demak, kino Janat onalar oyog'i ostidami? O'shani
kimdir pirat sifatida tarqatib yuborgani uchun jazolashtirilgan. To'g'rimi? Endi-endi da bizda ma'lumot huquqi bo'yicha qilib qo'yishadi. Menga qiziqda endi, mayli anaqa insight bo'lsa ham, qanaqa o'zi yashab kelyapti-da misol uchun. Marshuk huquqiga masalan, Amerikani sanksiyasidan endi chiqdi o'zi bu yil. Marshuk huquqi bo'yicha-da sanksiyada turardi oldin O'zbekiston. Bizda yo'q, sanksiya ro'yxatida turardi, chiqdi shu. Biz alohida ko'rsatganmiz. Agar haqiqatan muallif o'zini huquqi borligini ko'rsatib bera olsa, biz u kontentni o'chiramiz. Ha, o'chiriladi. Shuning uchun yashab kelyapti degan-da. Da, biz bu narsaga har doim amal qilamiz. Bu narsaga masalan, nimasi bo'ladi? O'sha bizdan muallif so'rayapti, biz buni o'chirib beramiz. A, qarachi siz sizdan pul so'rasachi, prosta o'chirmas, mana shuncha payt turgan kanalda to'lab qo'yish aniq bilmadim, lekin ko'p holatda o'sha qarang, masalan, deylik o'zbek telekanallari yo boshqalar o'g'irlagan shu paytgacha, keyin sizlar ulardan olib o'g'irlab yoqib qo'yganlar, o'g'irni qaroqchi o'rgan ekan-da. Ha, shunday. Sizlar mashhurroq bo'lib ketdinglar kanalga. Yo, bizda agar to'g'risini aytsa, bizga qolsa allaqachon bu narsani to'laqonlik o'sha litsenziyasini olib boshqa qilgan bo'lardik. Chapano auditoriyani o'zi bu narsaga tayyor emas odam. Mana nimaga o'zmovi masalan, mana shunaqa legalni boy aytib o'tgandek как Netflix ga приложение bo'la olmaydi misol uchun. Yo'q, hozir juda ko'p narsasi legal. Juda ko'p narsasi, lekin to'liq emas-da. Telegram kanali spamga tushuradi doim. Nimagadir? Da. Ma'lumot huquqi buziladi misol uchun. Kinopokaz sabab bu narsa yo'q, aytyapman-ku, endi bu narsa rivojlanyapti. Muammo nimada? Biz masalan to'lov tizimi o'tkazganimizdan keyin qishloqdagi odamlar yozyapti, bizda karta yo'q, qana to'lov qilamiz deyapti. Yo'q, karta bor hammada. Yo'q, har doim ham akbar bu real holat, har doim bunaqa imkoniyat yo'q. Masalan, buni tan olishimiz kerak yoki qanaqa to'ldirishni bilmaydi yoki nimasini to'ldirishni bilmaydi. Foydalanishni bilmaydi. Endi tasavvur qiling, biz ko'p holatda Toshkent miqyosida qarayapmiz xolosda bu narsaga. Agar chista biz viloyatga chiqadigan bo'lsak, avval u auditoriyagacha yetib olish kerak. Keyin xotirjam istagan platformada litsenziya sotib olib, podpiska sotsa bo'ladi. Bu nafaqat kino masalasida, musiqa masalasida yoki boshqa dizayn bo'lishi mumkin bu. Faqat biz o'sha darajagacha yetkazib olishimiz kerak. Bizda odamlar hatto gazeta sotib olmaydi. Ne, mana deylik, Uzmobi o'zi shunaqa legal narsa bo'lsa sotmaydimi? Gazeta sotib olmasligini men o'qlayman. Просто klient talab bunaqa narsaga bo'lgani uchun yashab turdi, to'g'rimi? Ha. Okay, okay. Endi baribir любой odamni xulosasi o'zidan bizga qo'y. Bilmam, men ham misol uchun qaysi tomonda uncha oxlamayman, to'g'ri. Shunga siz har doim so'rang, mana mashinangiz. Yo, aytapman-ku, pressa dunyo uchun qaysidir miqdorda kerak. Bu siz yashab bo'lmaydi. Siz eski o'yinlar qatta olar dizaga bo'lmaganda. Mayli, o'chirib tashlayman, o'ynayman. Vice City o'ynaganmiz, GTA bilan. Hali ham hozir ham olish o'ynashing kerak. Eng masalan, xato kreklardan biri buni o'zi pressa. Lekin o'sha o'yinni saqlanib qolishiga ham shungacha pressa sabab bo'lgan. Agar u narsalar bo'lmaganda, shunchaki u qachon bo'lsa, maxsus pressa doim bo'ladi va kerak. Da, kerak. Steamdan ba'zi sotib olish noqlaydi. Masalan, bitta narsani olasiz, yana qo'shimcha narsalarni olmoqchi bo'lsangiz, keyin ularni yana bir-biriga o'rnatib, qo'shib, masalan, uni ham o'rganish kerak edi. Undan ko'ra men tayyorini skechit qilaman, aqlamayman Steamdan boshimni qotirib. Nima xohlardim, masalan, deylik, biror o'zbek rejissyori qiynalib, yuzga topib, targ'ib qilmayman. Bizda kino, o'zbek kino yo'q lekin. Masalan, допустим, Sarvar aka masalan, Hokim Movan chiqardi, ishlardi, qildi, demak, yana biror kim qiladi-da, chunki yaxshi foyda qildi-da, men xohlardim shu narsani buzib qo'ymasligini. Masalan, qaysi o'zi kino olish qiyin, masalan, bu anaqa topib o'zi yaxshi kino oldi-da, keyin u yana piratsiya bo'lib ketib qolsa, odamlar sotib olmay qo'ysa, men o'shanda masalan yuragim achiydi o'sha narsaga. Ha, endi mana bitta chunki ijodkor anaqasida misol uchun. Masalan, допустим, biz ham podkast olyapmiz. Qaydadir turibdi-da, bizdan oldin kimdir chiqarib yuboryapti buni, tushunyapsizmi? Xuddi shunaqa narsada. Podkastingiz sendan oldin boshqa odam bilan bo'lgan podkastda ham bitta narsani ali qildim. Sarvar aka chem televideniyaga sotishdan ko'ra platformada chiqarib sotish ularga vigina tushgan, to'g'rimi? Hokim bularni o'zini men o'sha gaplarni alohida eshitdim. Endi bu naoborot Sarvar aka uchun qaysidir hisobda o'sha foydaga ishlab bermadimi? Qaysidir auditoriya o'sha platformagacha bo'lgan auditoriya shakllanib keldi, platforma borligini, mavjudligini biladigan, undan foydalanish mumkinligini to'lov qilish mumkin. Auditoriya shakllantirib beryapti. Da, auditoriya qaysidir holatda shakllanib berildi ularga. Buni aytyapman-ku, qachondir pressani masalan agar juda tanqidiy qaraydigan bo'lsa, disklarda press bu hozirgidan ancha ko'proq bo'lgan internetdagi holatga, to'g'rimi? Men dissotganman o'shada. Vaje bo'lgan. Juda katta partiyada bo'lgan u holatlarda, lekin o'sha holatda ham yashab kelgan. Lekin ularga ham qarshi kurashilganda, aka. Da. Ularga ham qarshi yaxshi kurashilgan, men o'zim sotganman disk. Yo'q, birinchidan bizda narx arzonlashishi kerak bu narsalar bo'lishi uchun. Soddalashish kerak. Kelishuvlar oson bo'lsa, siz sekin-sekin bu narsani
legallashtirishingiz mumkin. Lekin hamma tomonda bizda tupik bo'laversa, siz nimani legallashtirib olasiz? Masalan, odamlar tushunish savodligi darajasi. Karta ochish, masalan, odamlar kartasi bo'lmasligi bu yoqqa ham gap ta'sir qilyapti-yu. Da, ba'zida klik просто klik o'rnatmaydi odamlar. Ya, mana kimdir bilmasa, любой odam hech qayerda ishlamasangiz ham bor, karta ochsangiz bo'ladi. Bizdan ko'rayotganlar. Любой bankka borasiz, karta ochasiz, bo'ldi. U karta ochish umuman qiyin narsa emas. Bo'y sim haqida ham hazillashuvdi. Shart emas kartani. Hali 3ta 8 USSD bilan ishlatish shart emas kartani. Ha, da, USSD bo'lsa shart emas. Lekin men hali ham payne telefon pul ochib qo'ysam ishlatmayman. Men ham 880 dan kiraman, bunaqa payt. Так, plusdan tugatamiz, ha? Bugungi sonni ham yaxshi suhbat bo'ldi degan. Vaqt tez o'tib ketdi ancha. Endi siz ham bitta shuni aytib qo'yavering. Endi o'zimiz aytsak-ku, bir xil eslatib qolyapti har bir inson qaysidir ma'noda plus. Kameraga qarab har bir inson qaysidir ma'noda plus. Rahmat. Bu odam bo'lmaymiz. Plusligimiz chiqlansin. Addish, birat. Rahmat sizlarga, mazza qildim. Endi oshingiz qorin ochib ketdi. To'rtta o'zbek bir joyda o'tirib qolsa nima qiladi? Gaplashib bo'ladi-da oshingiz. Oshingiz. Simvoli anchadan beri ko'rishmaganmiz. Men oxirgacha kabelda o'sha o'tirdim. Qo'yib yuborsam ovoz o'chadi. Tortsam chiqadi. Mani kabelimni Akbar bosib o'tiribdi oyog'imni qilib. Qaynam.